Zo, fabrika romlari sizning biznesingiz uchun. Alfraganus universiteti, zamonaviy ta'lim va sharqona tarbiya uyg'unligi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar. Assalomu alaykum qo'noqlar va zukkolar, ko'rik tanlovining ashaddiy ishqibozlari. Qo'noqlar va zukkolar, ko'rik tanlovining 30 yillik yubiley konsertiga xush kelibsiz. Ana shu 30 yildan beri qo'noqlar va zukkolar bilan, xususan bugun ham biz bilan birga ekanligingizdan benihoya xursandmiz. Aziz do'stlar, shu o'rinda fursatdan foydalanib, mana shu ko'rik tanlovini yoshlar orasida targ'ib qilishga, iqtidorli yoshlarga o'z imkoniyatlarini yuzaga chiqarish uchun sharoit yaratib berayotgan insonlar va tashkilotlarga o'z minnatdorchiligimizni bildirmoqchimiz. Birinchi galda yoshlarga har tomonlama sharoit yaratib berayotgan muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga bitta chiroyli qarsaklar ostida minnatdorchilik bildirmoqchimiz. Shuningdek, o'z minnatdorchiligimizni O'zbekiston Respublikasi prezidenti administratsiyasi xodimlariga, Vazirlar Mahkamasiga, Yoshlar ishlari agentligiga, Yoshlar ittifoqiga va eng bizning asosiy hamkorimiz, bizni doimo qo'llab-quvvatlovchi tashkilot Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligiga alohida minnatdorchilik bildirmoqchimiz. Bugun 30 yillik yubiley deyapmiz. Haqiqatan ham bu 1993-yilda Farg'ona viloyatida ilk bor tashkil etilgan talabalar bahori festivalida qayta tiklangan ko'rik tanlov. Lekin aslida o'tgan asrning 80-yillarida, to'g'riroq, yana ham to'g'riroq aytadigan bo'lsak, 87-yillarda ushbu ko'rik tanlovini tashkil etgan, olib borgan inson hozir bizning safimizda o'tirishibdi. Soat aka Sharipov. Bitta chiroyli qarsaklar. Ustoz, katta minnatdormiz. Umid qilamizki, hali ko'p bizga yana boshimizda turasiz degan umidimiz bor. Aziz do'stlar, minnatdorchiligimiz juda ham ko'p. Mana uzoq yillar davomida mana shu Qo'noqlar va zukkolar ko'rik tanlovida bosh rejissyor sifatida faoliyat yuritgan, Qo'noqlar va zukkolar terma jamoasini tashkil etishda jonbozlik ko'rsatgan yana bir insonimiz bor. Shukrullo Mahkamov. Va bizning safimizda uzoq yillardan beri mana shu iqtidorli yoshlarni baholab kelayotgan, ularning iqtidorlariga o'z baholarini berib, maslahatlarini berib kelayotgan hakamlar hay'ati ham shu yerda o'tirishibdi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Bobur Bobomurod. Mavludaxon Asqarxo'jayeva. Behzodbek Komiljonov. Va alohida yana bir bor minnatdorchiligimiz mana shu ko'rik tanlovimizni xalqimizga yetkazishda beminnat bizga yordam ko'rsatayotgan media hamkorimiz, yoshlarimizning sevimli telekanali Zo'r TV telekanaliga ham o'z tashakkurimizni izhor etamiz.
Azizler, sizlerden uzak kuturmagan holda bugün yubileyimizde sizlerge hazırlab koygan en sara jamoalarimizni bir maketin sahnaga taklif qilishni boshlaymiz. Shunday ekan ustoz, ijozatingiz bilan KVZ 30 yillik yubiley biz boshladik. Demak azizler, hozir dastlab sahnaga taklif qilmoqchi bo'lgan jamoamiz KVZ'ning ko'plab jamoalaridan ishtirokchilariga ega, qolaversa O'zbekistonning 7ta viloyatini birlashtira olgan ajoyib jamoa. Menimcha juda ham qattiq guldiroq qarsaklar bilan qarshi olasizlar. Sahnada Quvnoqlar va Zukkolar ko'rik tanlovining voha terma jamoasi. Olim moy brat, mi voha terma. Toshkent bizga uzoq emas bir qadam ko'rasi bizlargacha yetib bordi qovozining sadosi 30 yoshing muborak qalbasi qarshingizda turibdi Sirdaryoning bolasi Jizzaxdan olib keldik hazillarning dodasi Qashqadaryo Surxondaryo mashhur do'mbirasi sizga hozir ko'rsatadi talanti Navoiyda bordur oltin konni zavodi Buxoroda bordur minnoroylik taloni Samarqanddan olib keldik sizga katta salomi yubiley qutlug' bo'lsin qalbasi Assalomu alaykum Toshkent qarshingizda Surxondaryo Qashqadaryo Navoiy Buxoro Samarqand Jizzax va viloyatlardan tashkil topgan voha terma jamoasi Hey jo'rachalar ha kecha Toshkentga keldik-ku ha ey bu yerda mi otkrilis degan oshxona ochilibdi Ey, menga qara, mi otkrilis degani biz ochildik degani. Ha, ha, olmasa biz ochildik degan oshxona ekanda, ha. Lekin bolalar Toshkent baribir yomon rivojlangan. Ha, hattoki bularni o'zini lug'ati bor ekan. Lug'i. Ha, mana masalan bular puldi, qog'oz deydi ekan. Ey, qog'ozimizni bumaga deydi ekan. Haqiqatan boshqacha. Masalan, bizlar tarafda ko'p yomg'ir yog'sa jala deydi-ku. Ha, bularda yog'sa yog'masa jala deydi. Unisi ham mayli. Bu yerdachi mana oladigan qizini to'lka derkan. Ha. Uylanadigan qizini qizim derkan. Azamat. Ha. Meni miyamga silishkim nagruzka qilib beribsan hoz. Mana olatan qizi bilan uylanatan qiz ikki bitta narsa emasmi? Sen uchun bitta narsa lekin. Ey, unisi hech narsa emasdi. Televizorlarda bir g'alati reklamalar beradi. Jinsiy zaiflik qiynayaptimi? Farzandli bo'la olmayapsizmi? Yangilik bormi degan savol qiynayaptimi? Plan B. Alxadaya. Andragard. Nima bola bular bizni slabi deb o'ylayaptimi? Jo'ralar, mana yubileyga shuncha san'atkorlar kelibdi. Ha, men shu san'atkorlarga hayron qolamanda. Bular nima bunday qilaveradi? Bir sochini bo'yaveradimi? Bir kim bilandir urush janjal qilaveradimi? G'alati intervyular berdilar, nima unday? Endi sen bitta ahad qoyim dedi, butun san'atkorlarni yomonga chiqarma. U hayp uchun, tanilish uchun qiladi u ishni. Ha, unaqa hayplar tarixda ham bo'lgan-ku. Rostda. Ha, masalan, anu Newtonning kallasiga olma tushib ketadi-ku. O'sha olma hayp uchun, u olma bo'lmasa ham kallasi ishlagan uni. Ha, men tushundim. Anu Chingizxonni 500 ta xotini bo'ladi-ku, u ham hayp uchunmi? Yo'q, kayf uchun. Ey, jo'ralar. Ey, men bularni borki bitta narsa sayyomman, 5 ketdim-da. Nimaga? Ey, bularda kichiklarni shunaqangi yozasizlar ekan. Nimaga? Ey, a kichiklar uchun it parkini ochib qo'yibdi. Ey, tentak jaydari. It park emas, u IT park, IT texnologiya sohasi. Azamat, olmasa shu park tarqamasin. Nimaga? Bo'lmasa odamlar gapirib jiram, mana ular itdan tarqagan. Ey bolalar, bugun qizining 30 yillik yubiley, to'g'rimi? A, bunga quruq qo'l bilan kelib bo'lmaydi. To'g'ri, o'shaning uchun men mana ustozimizga mana sovg'an zo'rni olib keldim. Nima ustoz, qurilish boshlagan, kafel ko'tarib kelibsan? Yo'q, ey, bankka borib kredit olaman degan ekan, kafel so'rabdi. Mana kafel. Hey, sovg'ani zo'ri mana tog'olaringda bor. Hamisha,
Bu mu? Ha bu ki oynamaydılıkken yama oynatadı bu. Ya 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 sal kiyirrak kiyirrak. Senin bunu kula? Düestin. Assalamu alaikum. Oh. Sen bir tentak mısın? Ne maga? Ne maga bu Rus kız bilan çıktın? Ha kıvızın 350 gün o Rusça tabrikleydi. Bu mu Rus kız? Ha? Tabriklasın için? Daraga ya. Kıvızı de. Kıvızı deysen? Ha? Ha bu Rus bu ise. Bulağının alfabeti de K harfi yok. Buladı. K bulmaydı. K buladı. K bulmaydı. O kabul adı bulaga. Rus'tan kabul adı. Ha, üç günden beri bir görüyoruz. Kıyınıyor geldim, kabul adı. Sen ne ahırda abetçe? Bu nereye çıktı? Ben mi? Ha, sen kimsin? İyi. Ben tanımadın mı? Gürümden tanıyım ama pıtırçılar manaktan kırıp geldin. Hey! Manı mana bu kızla şişliyip çıktıydı. Ne mi deseyim ben onun için miyim ben? Ne mi diyeceğim o? Şişliyip çıktı bilmiyorsam. Yok. Hayır. Kara şişliyip çıktı yani. Şiş diyeceğim, altı diyeceğim. Lif. Hulas o madde bana diyeceğim. Hey Marfa ki, size bir sorum vardı. Siz ozu hayırlıksız? Evet, tintek. Tohun ne oydan? Agar bilsanglar, Alisher Navoiyda bir gap bor. Qanaqa gap? Mana. Shu yerdan O'zbekiston yo'lining Paxtakor bekatiga o'tiladi. Shunaqa gaplar. Oy, xoliq. Shuncha qivizda yurding. Xo'sh, nimaga erishding? Endi qivizga chiqdim, yutqazdim. Chiqdim, yutqazdim. Shu bilan Instagramga kirib ketdim. Ey, sen yoqdan tezroq chiq. Nimaga? Bo'lmasa boshqa joyga kirib ketasan. Maya karayla bugün bayram buysa bir normalni sovg'a olib kelmadinglar mı? Normalni sovg'a normalni odamda bo'ladi-da. Bo'lalar qanday? Zakorni. Baba, kim bu oldizdagi ikkita qiz? Tanimanglarmi? Yo'q. Buna unisi oylik, bunisi kredit. Qayerga ketdi bu qizingiz? Bu oylik keladi, ketadi, keladi, ketadi, keladi, ketadi. Buna kredit doim men bilan birga. Baba kreditiniz homilador mı deyman? Ha bir 3 ay to'lamadim, yaqinda peniya tug'adi. Mayli baba, qo'ying bu qizlarni. Bugun yubiley. Sovg'ami olib kelmadingizmi? Sovg'ani zo'rini mana yerda sportsmenlar qo'yatibdi. Ey shaxmatchilar, bir yurib oltin medal. Bokschilar bir urib oltin medal. Ma futbolchilar ham bir urib bosharang buzaman, kayfiyatni buzmaydi. Baba ko'rinishingizdan yosh ko'rinasiz. Nechta farzandingiz bor? Endi 2ta farzandim bor. Hozirgi kunda qaysi biriga ko'proq vaqt ajratyapsiz? Hozirgi kunda 3-siga ko'proq vaqt ajratyapman. Shunday ekan, tarkibidagi a'zolarda birontasi hali qivizda chempion bo'lmagan yagona terma jamoa Voha terma biz. Ketdi! Qani Voha nerlar, assalomu alaykum. Yoshlar o'rtasidagi eng katta loyihalardan biri Qo'noqlar va zukolar ko'rik-tanlovining 30 yillik bayrami barchangizga muborak bo'lsin. Hozirgi kunda jamiyatimizda erkak kishi agarda o'z ayolini haqoratlab so'ksa, unga jarima joriy etilgan ekan. Ko'ramiz, mana shunday holat. Xotinjon, plastikinga 330 ming tushdimi? Ha, tushdi, tushdi. Sen onlarını bir akesan. Davom etamiz, juda ham sodda yolg'on gapirishni bilmaydigan xotin. Epi, xudo olsun, erim keldi. Erim keldi. Assalomu alaykum. Ya onasi, muncha ochmaysan eshikni, ovqat qilayotirmi? O'ynashim kelganmi? Davom etamiz, xotirasi juda ham past bo'lgan bola. Mana qarangizlar, molda bayla, molda bayla o'ldi mana. Ey ina,
Ey yine. Ey Galdir, hiyalı yinemez otanman ey. Ey ota. Ana o günü min tuyumda ahkilekte o çırayılı bu oturgun can başında akız kimiydi? Hatının mı? Ha, hatın bekaradı. Barchamiz xonadonimizda yoki mahallada bironta bir kulfat bo'lsa, darrov mahalla raisiga yuzlanamiz, ko'ramiz mahalla raisi huzuridagi holat. Hey! Daraxtlar oqlamaysanmi shapar shapar? Assalomu alaykum. Rais bo'y, yaxshimisiz? Yaxshimi, nima gap? Nima gap? Ana yoshlar daftariga yozilgani keluvdim. E? U kerakli daftar-ku. Yo, ana yoshlar daftariga yozilgani keluvdim-da. A keyin biz nima qilamiz u daftar? Siz ana o'qisangiz. Ya men yoshlar daftariga yozib qo'ying. Ha, shuni aytding-da, bu to'g'ri-to'g'ri gapiringlar. O'tgan kuni bittasi kelib, ayollar daftari yozilmoqchiman deydi, bora. Rais bo'y, assalomu alaykum. Va alaykum. Biroq qayd qiladigan daftaringiz bormi, fuqarolarni qayd qilish? Nimaga? Ko'ngil yomayapti. Barchangizga ma'lum, Markaziy Osiyoda faqatgina Toshkentda metro bor. Ana endi esa tasavvur qilib ko'ring, Voxada ham metro bo'lganda qanday bo'lardi? Ehtiyot bo'ling, eshiklar yopiladi. Keyingi bekat G'allaorol. Opacha, ash G'allaorol kirigidan ozroq ichkariga kiring, mana jiklam og'riydi-da. Uzoq yil tungi klubda raqqosalik qilgan qizni to'yi bo'ldi va to'ydan lavha. Rahmat. Biz chiqishlarimiz so'ngida nima demoqchimiz? Bundan 5-6 yil avval ijtimoiy tarmoqlar bizning hayotimizni bir bo'lagi edi. Afsuski, hozirgi kunga kelib, hayotimiz ijtimoiy tarmoqlarning bir bo'lagi bo'lib qoldi. Hurmatli yoshlar, ertayu kech ijtimoiy tarmoqlarda o'tirmasdan kitob o'qing. Bilim oling, izlaning. Qolaversa, qo'noqlar va zukkolar ko'rik tanlovga chiqib, o'z iste'dodingizni namoyon qiling. Xo'sh, yoshlar, biz bilan birgamisiz? Rahmat, agar ushbu chiqishlarimiz yoqqan bo'lsa, bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring, like, podpiska bosish esdan chiqmasin jigarlar. Rahmat, sizlar bilan O'zbekistonning qoq yarmidan tashkil topgan Voha terma jamoasi bo'ldi. Rahmat! Voha terma jamoasiga Guldiroz Qarsagiylar. Aziz muxlislar, hurmatli tele tomoshabinlar, QVZ 30 yilligiga bag'ishlangan shou dasturimizni teleekranlar orqali qolaversa, ijtimoiy tarmoqlarda tomosha qilayotganingizda bemalol qo'shningizni bezovta qilishdan hadik siramasdan bor ovozda kulishingiz mumkin. Sababi imzo romlari shovqin o'tkazmaydi. Bosh homiyimiz imzo kompaniyasi, imzo uyingiz uchun to'g'ri tanlov. Hozirgi kunda oliy ta'lim tizimida rivojlanish juda yuqori desak mubolag'a bo'lmaydi. Xususiy sektorning ham kundan kunga o'z hissasi oshib bormoqda. Shunday ekan, qo'noqlar va zukkolar hamkor tanlashda doimo birinchi raqamlilarga murojaat qilgan homiyimiz Alfraganus universiteti. Alfraganus universiteti zamonaviy ta'lim va sharqoniy tarbiya uyg'unligi. Liboslar bo'yicha hamkorimiz Anvar Ziyo. Anvar Ziyo tashqi ko'rinishingizdagi ideallikni kafolatlaydi. Hamkorimiz Artel kompaniyasi. Artel ishonchli va barakali.
Media hamkorimiz Zo'r TV telekanali. Zo'r TV barchamiz sevamiz. Azizlar, biz esa sizlarga hozirlab qo'ygan sovg'alarimizni hadya etishda davom etamiz va hozir sahnaga mana shu ko'rik tanlovimizda har bitta jamoada bittadan vakilga ega. Lekin bugun birlashib bir jamoa atrofida birlashib sizlarga o'zlarining eng sara hazillarini namoyish etishga hozirlanayotgan ko'rik tanlovimizda gender tengligini ta'minlayotgan jamoani taklif qilamiz. Sahnada quvnoqlar va zukkolar qizlar terma jamoasi. Qarşınızda şaharda kızlardan nüme kemceğimiz var. Bizem zivizde bolağımız diye kışlaktan giyen kızlar. Terma cemaatı! Lekin bu duruşumuzda terma cemaamız firma cema bop durup bizde. Assalamu aleyküm Qashqadaryo. Surxondaryo. Xorazm. Buxoro. Toshkent. Estobe, sen ikonu koyup verse bittin zal bilen bittime bitti hübüşüp soruş çıkasın. Salamlaşış çapbasıga, mana buna kabul et. Assalamu aleyküm hemmege, toga hala emmege, uzun kelta arka, semiz karısı arka, muylamazken kızga, özbek tacı görske, kantreke kırgenge, bağda deyip yürgenge, gırı doku genge, spirde kütkenge. Balkondan bakırgana, bizlerin çakırgana, uyudan kaçıp gelgenge, kanserke şaşıp gelgenge. Rostam kıyın eken, hülles kıvızının 30 yıllığına cıgılganla hemmesige. Assalamu aleyküm. Ha bollar? A ko'zlaring to'ydimi? Ana endi konsertga qaytamiz. Qizlar, bunday o'ylab qarasak borki, yoshimiz ham Tirkash tog'aning traktoriga o'xshab zang'illab o'tib ketyapti-ku. A bunday jirtinlay bermasdan erperga ham tegish kerakmi deyman-da? Toksan altın çiğil, bu meyde. İki min tür ya iki min bir işten top. Ne mi? Davay tezleştir. Niks ya bir kadar ama olishga şuna ait adı bu. Hayajonlamanglar, qizi 30 yillik zo'r kanser. Estade, nima soqni ochib o'ldirish yo'ldi qizga aql o'rgatasiz? Gapirish kim qo'yib sizga gapirmang. Ey, indama, Toshkentga kelganimizga bir hafta bo'ldi, bironta bola gapirmaydi, gapiring. Prosta ustozlar borib xabar ol qizlardan degan o'sha kelgandimmi? Kechagi oqshomlari oy to'lindur sochlar. Diganalar bo'lmaydi. Ey, bir jigit kishi degan, o'zimga o'xshagan, qiltirqqani bo'lsa-da, a? Mazzada. Ha, o'zing boqib-boqib semirtirsang, a? Mazzada. Ay, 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 ey, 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 o'zingga o'xshagan shokolad bo'lsa-da, achish, a? Mazzada. Ha, jigit tugul, gul ko'tarib nima qilib yuribsiz? Qiz izlayapman uylanishga.
Roziya Yangeyeva 33 yoshda Qashqadaryo viloyatida dunyoga kelgan. Turmushga chiqmagan. Bo'lajak turmush o'rtog'i insofli, spirtli ichimliklar iste'mol qilmaydigan inson bo'lishni istaydi. Nechi yoshlikda? 33. Katta emasmi? Normalni. Qarisi bor uyda, parisi bor deysiz-da. Yaxshi yigit, toza manzilda to'ri topib keldingiz-da. Ammana tabiiy figura, tabiiy soch, tabiiy kiprik, tabiiy qosh, shokolad. Tabiiy deb mo'ylovni bir qarich qilish kerak emas-ku? Sizni bitta tabassumingizga. Bo'ldi. Oy. Mana bir aylanib kelay. Olmayman. Ushlab tur, normalni qiz chiqsa qaytara olaman hozir. Lekin bo'lmapti. Nimaga? Qiz degani dum boqqina bo'lsa, ha? Mazzada. Uzbek Tigers. Ha, aka, uylanmoqchimisiz? Ha, o'g'ayni shunaqa. Chunmadim. O'g'ayni demay, mani o'zi endi 18 bahor qarshilagan bo'lsam. Mana, tabiiy chiroy. Tabiiylikni ko'rib turibmiz, chiroy qani. Shahboz o'ylamoqchimisiz? Qaray xos bilib olamiz. Kim yuqori bolaga ozg'inlanmi, don bolami? Siz qiltiriq. Kim yuqori deyapsiz? Ozg'inli? Bu sizning fikringiz emas. Qarab turibman. Ha, buni sizga singdirishgan. Menga qarab turing. Menga qarab turing. Ishlab olamiz hozir. Qarang. Ha. Kengroq fikrlang. Kattaroq fikrlang. Siz ham bundan-da katta narsalarga loyiqsiz. Siz yanada qiltiriq. U tomonga qarayapsizmi? Bizga emas. Semirolmagansan bor-ku. Ovqat yega harakat qilgandek gram qo'shmagan. Iloyim semirolmagansan bola. Qarg'amang, qaytadi. Qaytsin. Menga qaranglar. Hamma Toshkentda bochkasi zo'r dedi. Shu bochka sizlar emasmi? Qaranga, hamma bizani ko'rgani kelibdi-da. Kulmayapti. Ey dugonlar, kecha ona dalada ishda shunaqa sigirni ko'rdim. Mabodo sizlar emasmisizlar? Kecha restoranda o'tirganimizda to'rtta zubochistka olib keldi o'sha. Sizlar emasmisizlar? Zato biz arqini chaqqongina qizlarimiz. Bundan tashqari raqsga tushishda ham chachib tashlaymiz. Alaman aytar boss, ayamay qamchini boy. Os qoldi ayirishga, qaramay qamchini boy. Alaman aytar boss, quloqni tatinga boy. Os qoldi ayirishga, ayamay qamchini boy.
sekin. Çünmadım, nima deyapsizlar? DJ muzikani qo'y. Indira pa u paytla o'tib ketdi. O'tib ketgan bo'lsa qaytsin. Qaytsin. Uni qanday nimaga gaplashamiz? Dom bo'lami, ozg'inlar? Ustadi. Figura chib tursin, qalb gapiryapti. Bir kun figura bilan qalb ko'rishibdi. Figura qalbga qarab, "Men bor joyda sen yo'qsan" debdi. Qalb figuraga qarab, "Yok, men ham borman" debdi. Bo'ldi. Opa, shuna aytmoqchilarki, pratishga aralashmay turgansan. Mana qaray, hozir men ko'ryapman. Oldingi 20-50 da tushgan zrinsillar hozir kelganda, o'shancha qizil terma jamoasi o'sha paytdan chiqqandi. Bitta eslab, yigitlar haqida gaplashaylik. Hamma o'ziga kerakli narsa haqida gaplashadi. Biz güller haqida gaplashamiz. Yigitlar haqida gaplashamiz. Güller haqida gaplashamiz. Yigitlar haqida gaplashamiz. O'zi hech qaysi xotin bir-birini eshitmaydi. Ikkovlaringiz gapiraveringlar, farqi yo'q. Yigit degan kam gap bo'lish kerak. Ba misoli? Buncha. Buncha bu keyin atirgul bo'ladi. Atirgul bo'lganiga hali 3 oy bo'lmasdan Telegramga avatarga xo'p qo'yibdi. 2008larni sindirish bandasiga emas. Shunaqa bolalarni bor-ku? Traktorga bog'lab sudrash kerak. Atirgullar tagiga ro'yxishchilab sug'orilgan, haydalgandan so'ng ular ochila boshlaydi va ular xuddi Van Damme deb bo'ladi o'zini. Jikki Chan. Lekin bundan pastga qarasang, qorin Obelix bo'lib yotibdi. Oyoq ko'rinmayapti-da qaraganda. Taxmin nimamish? Dales qatta ishlaydilar. Oilamizga to'g'ri keladimi? O'zini surishtirsangiz. Tagi hul. Zaxlab ketgan. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Tam berdim, tam berdim. Qizlar terma jamoasi haqiqatda buni hayot 10 yil deganda tashkil topdi azizlar. Birinchi navbatda hamma ustozlarimizga katta rahmat demoqchiman. Aynan men barcha QVZda qatnashgan qizlar jamoasidan va tabriklamoqchimiz. QVZ 30 yoshing muborak bo'lsin. Demak, qizlar terma jamoasi. Biz o'z chiqishlarimiz so'ngini chiroyli 4 qator she'r bilan yakunlamoqchimiz. Sizga jilmayib boqsak, yengil taklikka burmang. O'zbek o'g'li bo'la turib, o'zbekni yerga urmang. Qovaza bo'yicha qizlar terma jamoasiga gulroz qarsagilar. Azizlar, ko'rik-tanlovimizni muntazam ravishda kuzatib boruvchilarga juda yaxshi ma'lum, ko'rik-tanlovimizda hakamlar hay'ati a'zolari bor. Ana shu hakamlar hay'ati a'zolari har bitta jamoa chiqishidan keyin ularga musobaqa bo'lganligi tufayli o'z ballarini hadya etishadi. Bugun hakamlar hay'ati a'zolari sizlar, demak, qizlar terma jamoasiga qo'yilgan ballar. Tashakkur. Biz mana shunday ko'tarinki kayfiyatda davom etamiz. Faqat ayni daqiqalarda sizlardan uzr so'ramoqchimiz. Sababi konsert dasturimizni tashkil qilish mobaynida biz QVZning barcha yillardagi a'zolari, hozirgi kundagi ishtirokchilar va bitiruvchilarni chorlamoqchi bo'lgan edik. Afsuski, bir jamoamiz, tajribali jamoa, dizayn jamoasi xizmat safarida bo'lganligi tufayli bugungi konsert dasturimizda ishtirok eta olishmayapti. Lekin dizayn oilasi iqtidorlarga boy, istidodli ishtirokchilari bisyor. Shunday ekan, aynan ana shu avlodlar almashuvini davom ettirayotgan yoshlar
hozir qarshingizda gavdalanishadi va ular ham sizlarga ma'qul bo'lishadi degan umiddamiz. Sahnada yosh dizayn jamoasi. Assalomu alaykum barchamizga qizining 30 yilligi muborak bo'lsin. Qizi yubiley va juda ham xursandmiz bor-ku. Qizi rivojlanganini qaranglar. Hattoki bizani Qozog'iston, Qirg'izistondan ham kuzatishyapti. Qayerdan bilding? Ana pardan orqasida o'tirishdi-ku. Qavazaga kelganimdanchi Olim akani ko'rib juda ham xursand bo'lib ketdim-da. Olim aka shunaqa o'zgarib ketibdilar. Olim aka o'zi borgan sari yosharib boryaptilar. Borgan sari ko'rkamlashib, borgan sari chiroyli bo'lib ketyaptilar. Ha, bo'ldi, tushundim. Ha. Demak, bor turish kerak ekan. Aziz muxlislar, bu ikkitasi nimaga chiqib oldi deb o'ylayotgan bo'lsangiz kerak, bizani kuzatib yurganlar biladi. Qivizi paytlarida bilasizlar, yonimizda Sarvar, Namoz, Javlon, Jiddi hamda Baxtiyor, Odil degan bolalar bo'lardi. Endi hozir ular hammasi o'z yo'lida ketishdi. Bo'ldi, siqilma. Shu paytgacha ular eplaganmiz, bundan keyin ham eplaymiz. Xavotir olma, men bo'lmanu. Bo'ldi. Hozir ikki kishi eplaymiz deb kimdir aytdimi? Asla eplaysizlar lekin aladi. Ey! Yaqqa. Ha, keb yaqqa. Aziz muxlislar, tanishib olamiz. Dizayn jamoasining yangi a'zosi Sanjarbek. Ha, bu jamoada hadeb ketavermaydi. Kelish ham kerak. Sanjar dizayn jamoasiga qo'shilgandan keyin juda ham seriozni, zo'r-zo'r, kuchli-kuchli narsalar qilish kerak. Voy, zo'r hazil bor. Zo'ridan tayyorlab kelganman. Zo'r kulgilimi? Baxtcha kulgili. Qo'yiling. Soat ko'ram. Soat kuladi. Davlat qo'yamiz. Ha, shu yerdami, shuncha odamni oldida. Qolatdi-ku. Hazillayapmiz biz. Hazilmi? Ha. Aha, bu ham hazil bo'ldi bitta, bo'lmaydi. Qo'y. Men senga aytdim, buni olib chiqmaylik deb. Eplolmaymiz demadim senga? Menga nima kishi? Eplolmaymiz, eplolmaymiz deysan? Ha, eplolmasang chetro turlar endi. Qalib olla sahnaga ham chiqib oldikmi? Ha! Demasdan spokoyli boshingizni mashga keldi, qivizi mashi bilan bo'lib ketib qoldi og'riga. Stop! Stop! Siz o'sallam? Men tan shpagetti qidi kelyapti. Assalomu alaykum deymiz aziz muxlislarimizga, hurmatli yurtdoshlarimizga. Shu qivizini 30 yilligiga xush kelibsizlar. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Hammangizlar xush kelibsizlar. Qadirdonlar, biz sizlarni juda ham sog'ingan edik. Не понимаю. Shedege, shedege. Ha. Bu boy gap eting, bu anaqa kerak emas, to'g'risi. O'zing ayt. Va mana bayram gap yo'q, yubiley Olim aka ham kelib tabriklab berlaring deganda bo'ldi Olim aka, ustozsiz, biroq so'zingiz, lekin bitta gap aytib qo'ying. Biz etga chiqib hazil qilib yurmaymiz. To'g'risi. Shundan chiqib tabriklaymiz, qo'yamiz. Su nega deyil? Men aytdim, aka, bizga muxlislarning noroziligi kerak emas. Biz chiqib hazil qilamiz, ketamiz, keyin ketidan muxlislar norozi bo'lib boshlaydi. Nimaga dizayn chiqib hazil qildi? Bulardan keyin boshqa komandalar yemayapti. Biz shuncha kutgan edik. Kerak, to'g'ri aytasan. Mavashchi kerak yo'q. Katta okean turganda nadudnoy basseynda hech kim cho'milmasa kerak. Nishon aytaman. Nishon aytaman. Nima kerak? Chiqinglar shunda tabriklaylik ketinglar bo'ldi. Bo'ldi, kulmanglar. Hozir yetib turdi, kuldirgan chiqmadik. Yana kuldi. Abdurahmon sizlarga kerak emas, bo'lmasa. Ha, obrazam. Bilishadi, aktyorski ishlatmay umuman. Nega? Voy.
Sizga hozir kerak mi? Voy dizayn dedilsa degan zo'r aktyorskiz kuchli qolgan kamandali bolalar xolva bo'lib qoldi degan gap kerak mi sizga? Kerakmi shu narsa? Ha, kerak emas. Kerak emas, kerak emas. Menga ham kerak emas. Hozir ijroyingizni ko'rib boshqa kamandali bizga o'ting deb sizni tortib olsa, bu yerda 3 kishi gullab ketishi kimga kerak? Bizga kerak emas. Zo'r bo'lib ketish kerak emas. Bo'ldi, menga qaralaring, jonga tegdilaring. Bo'ldi. Soğa bilen ki gelme, soğanı verin. Soğanı verin, bu. Soğanı verin, bu. Soğanı verin, bu. Kıvızın o tiziyliği kuru keme gelmez. Kuru, okey. Halk kursun, kur. Televizör. Televizör. Merhamet. Endi merhamet o. Sal bu boyu uzunmuşça ciddi çıkışımızı arzamadı yok mu? Ne mi yazdın? Kottara televizörle yok mu? Kanaka Kottara, sadırlı. Bunun arkası var. 2008'de bize kanaka televizör verişkenini bilesem mi? Bana bir şey yok. Başkaçası verilmek hemiz ama. Siz ama şükür ege. Bana hala açkanımız yok 2008'inci yılda ama. Bir rektör uyudu turadı. Lekin o şey paytdayam plazmali televizorlar bor edi lekin. Berilsa bo'lardi. Shuni bergansizlar. Shuning uchun shuni o'zini qaytarib beramiz hozir. Bolalar, mana bittachi xat bor ekan, Olimjon Xudoy nazarib 15 yildan keyin ochinglar deb yozib qo'ygan. Och. Oy, 15 yil oldin qara, yozilgan ekan. 15 yil oldin hozir. Ko'ringlar, o'q ko'ringlar. Adilshidagi siz o'qing, yosh iskotda bir mana. O'qing. Okay. Ne madde biraz? Uçur müzik yine. Uçur. Uçur da. Bro öldü mü? Amına kasiyi yani o. Yok. Kuzu mut mu yaptın mı? Ozi oku. Kuzu mut mu yaptın? Yok kuzu yet mi yaptın mı? Oku yani. Kabul ozi oku. Ozi oku kabul. Ne madde okur musun? Yok ben anu bırakla xunu yazadı. Ben xunu okuyma. Bittiğin oku. Oz yazı var mı? Taşmini bitirgenler ki genu. Ha. Kompüterde yazılgenu. Olimjon Xudoy nazarib maktubi Toshkent 2008. O. Ha. Assalomu alaykum dizayn jamoasi. Men bu xatni 2008 yil iyun oyida yozyapman. Qarang, yengili, qarang. Yaxshimisan? Sizga yozilmagan edi unaqa deb. Ha. Yaxshimisan, qobil uydinglar yaxshimi deb yozibdilar. Men o'qishimni qatdan bilyaptilar. Bu maktubni QVZ'ni 30 yilligida muxlislar qaysi o'qib turganingizdan xursandman. Orqa qatordagilarga yaxshi eshitilmayapti shekil balarroq yozaman. Qani o'qchi balarroq. Shartini o'qib balarroq yozgan joylari. QVZ'ning 30 yilligida muxlislar qaysi turganingizdan xursandman. Kelajakda ko'p jamoalar konsert dasturini taqdim qiladi. Qara bilishlarini, kelajagini qara. Oldindan bilar ekanlar. Ba'zilari hammadan ajralib turadi. Senlar ajralmalaring. Ajralganlar haqida ekan. Ajrash xati bo'lsa kerak. Endi bu maktubni Sadullaga ber, unga ham gaplarim bor. Yes, menga mi? Ha, mani. Sadulla, sen dizayn yigitlari orasida menga eng ko'p yoqadiganisan. Iya. Oho. Shepaytdi. Shepayt. Kampir bo'lib chiqardi. Ay, bo'ldi. Shepaytlar 2008-yil. Yo, ijroni nazarda tutayotgandirlar, jim turlar. Ya, ijroni nazarda tutganda men bo'lardim. Ha, bu yo davomi bor ekan. Sho'xsan, lekin menga o'xshab o'qi. Ha, bo'ldi, tushun. Sadulla. Sen dizayn yigitlar orasida eng shoxisan. Voh. Sadulla, men ovozimda emas. Ha, yo, boshqacha ekan. Sadulla, meni ovozimda emas, menga o'xshab ko'proq oliygohlarda o'qi degan ekan. Ha. Ha. Mayli, ket tushdi. Men uxlab olishim kerak. Xurriyamom. Xurriyam tushibdi. Xurriyni qara, x bilan r qiyos qo'y. Ha, mana uyg'onibdilar. Salom, xayrli tong. Abdurahmon yaxshi yuribdimi? Ey, Abdurahmon senga ekan. Ertalabdan sen eslar ekansan. Dardlari bo'lsa kerak menga. Qara, chiroyliroq o'qigin. Abdurahmon jamoadagi eng to'xtab tur, ruchkam yozmay qoldi. Eng ushanisi. Eng nima demoqchi bo'ldilar? Engisan. Dilshod, yaxshimisan? O'zing tez-tez o'qigin, men tushunarli bo'lsin deb cho'zibroq bo'g'im-bo'g'im qilib yozuvdim, Abdurahmon cho'zib yubordi. Mana.
Okuygen okuygen de barbı. Okuygen bilen okuygenin farkı var de. Abba hata yazdım. Okuygen bilen okuygenin farkı var demokçiydim. Ha toğullap getirdiler. Dilşat oku digin de. İyi. Din din din. Din etin etin. Oku. Çımçuğunu oku. İyi. Abba yine hata yazdım. B kop getirdi. Ana B'ni cayıge koydum. Endi başkattan oku. Çümçüğünü okup. Ben başka yakı koydum. Ben ahırı yakı koydum. Yedirdim ha? Okuygen okuygen de. Mektubu dostonga bir. Allah'a kudaki şükür. Bir akalıyım. Uşa payette bilgeli kare. Doston halı sen o payette yok idin. Doston sanam anca kette bola bop kaldın. Akelerin kıvızı oynayıp yürgeni de sen o payette uyudu oynayıp yürerdin. Gördün diskte korup. Xullas nima bo'lganda akalaring nima desa yo'q dema. Xo'p degan. Maktubni xohlaganingga ber. Ha. Ber xohlaganingga. Endi dilshidagi o'z o'qib. Yoshingiz kattaroq, o'zingiz. Ha, o'z o'qing. Dilshodga berishingni bilardim. Bilganlar shu. Qara. Dilshod, xatni gromkiga qo'yib o'qi, hamma eshitsin. Voy. Ha, eshitaman. Sen meni eng yaxshi ko'rgan ham shogirdim, ham ukajonimsan. Chunki dizaynda eng mahoratli aktyor skillisi kuchli bolasan. Dizayn hozirgi kunda nimaga erishgan bo'lsa, unaqa narsa yo'q bo'ldi. Nima qo'shyapsiz o'zingizda? Xat tugagan u. Qo'shmasdan o'qing. Nima deb yozibdi? Bo'ldimi? Tugaganmi shu yerda? Bo'ldi, varro. Senga yana yozmoqchi edim, megabaytim tugadi deb yozdi. Bo'ldi, sovg'ani beraylik bo'ldi Dilshodaga. Sovg'ani beramizmi? Ha, o'zlariga topshirish kerak bo'ladi. Sovg'ani beraylik. To'g'risi, men bitta narsa, hozir olim akani chaqiramiz, sovg'a beramiz. Hop, hop. Undan oldin bitta narsani aytmoqchiman. Ha. O'rtoqlar, biz hazil qilamiz, boshqa qilamiz, lekin birinchi navbatda qo'noqlar va zukkolar ko'rik-tanlovini shaxsan o'ziga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Chunki bizani hozirgi muxlislarga taqdim qilayotgan san'atimiz uchun qo'noqlar va zukkolar bizga eng katta maktab vazifasini bajargan. Rahmat. Bizi, rahmat. Bizaga shu qo'llab quvvatlagan, yo'l-yo'riq ko'rsatgan barcha ustozlarimizga ta'zimdamiz har doim. Rahmat. Jonli g'amomiz. Va alohida siz muxlislar uchun sizlarga alohida, sizlarga alohida. Olimjon Xudoy nazarib, qarsagingizni bo'ltirsin. Qarsagingizlar, qarsagingizlar. Tabriklaymiz ustoz. Olim aka. Ustoz. Tabriklaymiz. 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 Olim aka, bu televizor bilasiz hazil, endi rost akasim. Chin yurakdan sizga rahmat aytmoqchiman. Olim aka, ustoz, rahmat. QVZga rahmat. Qarsagingizlar bo'lsin. Hurmatli aziz muxlis. Sizlar bilan xalq orasidan chiqqan oddiygina bolalar dizayn jamoasi bo'ldi. Sog' bo'linglar, rahmat. Sog' bo'linglar. Qo'noqlar va zukkolar ko'rik-tanlovi bitiruvchilari dizayn jamoasiga guldiroz qarsagilar. Azizlar, davom etamiz. Qo'noqlar va zukkolar ko'rik-tanlovi kundan kunga, yildan yilga rivojlanib boryapti. Oxirgi 10 yillikda biz qo'shni respublika yoshlari bilan ham birgalikda ijod qilyapmiz. Qirg'iziston Respublikasining ko'ngilli jigitlar ko'rik-tanlovi, Qozog'iston Respublikasining Jaydarman ko'rik-tanlovi yoshlari O'zbekistondagi QVZda ishtirok etyapti. Bizning yoshlar u yerga borib ishtirok etib kelishmoqda. Shunday ekan, ana shu o'zimizning yo'nalishda ham mana shu qo'shni qardosh xalqlar bilan ajoyib rishtalar yo'lga qo'yilgan. Biz hozir ana shu yutuqlarimizning bir mevasini sizlarga hadiya etmoqchimiz. Sahnada QVZning 30 yilligi bilan tabriklash uchun Qirg'iziston terma jamoasi. Assalomu alaykum Toshkent! Shunchalik baqirasan ekan, chegaradan baqirib qayta olmabsan tovushga. Mana yigitlar, Toshkentga 4-chi marotaba keldik, ha? Ha, meni hamma tanib qopti. Yo'q, qayoq.
odamlar emas, buyumlar tanib qopti. Ha, ishonmasizlar. Supermarketga borsam, supermarket tanib eshigi o'zi ochilib ketdi menga. Mana Qirg'izistonda 7 viloyat bor. 7. Har birtamiz bir viloyatdan kelib o'tiramiz. Masalan, Bishkek, Jalovat, Osh, Botken, Qashqadaryo. Sen Osh'tan sanu? Nima farqi bor Osh bilan Qashqadaryoning? Ha? Nima farqi bor deyapman? Ha? Nima farqi bor deyapman-ku? Nima deysan? Nima farqi bor deyapman? Ha, endi eshitdim. Ha, nima eshitmayapsan? Mo, aynaydi imzoda aynagidan qilib qo'yibdi, eshitilmayapti-da. Vallar, ha, menda bitta savol bor. Xo'sh, mana O'zbekistonning xalqining soni nechta? 72 millionta. Yo'q. Yo'q, 36 deng. Xalqini so'ramayapti. Xalqini sonini so'rayapti. Menda ham bitta savol bor. Ber, xo'sh. Osh issiqmi, Toshkent issiqmi? Jinnimisan, ko'rmayapsanmi? Ha, Toshkentning issig'iga Oshning issig'i kelib qaynab ketyapti-yu. Bolalar, ha. Menda bitta javob bor, savol beringlar. Bering. Ha. Tuxum birinchi yaralganmi, tovuqmi? 70. Javobing noto'g'ri, to'g'ri kelmayapti-yu. Yo, men javobim to'g'ri, sening savoling noto'g'ri bo'lyapti-da. Qanaqa savol berishim kerak edi? Qashqadaryo nomeri nechida? Qashqadaryo nomeri nechchi? 70. Bolalar, Toshkent juda ham issiq ekan. Kecha magazindan tuxum oluvdim, uyga borgancha pishib qopti. Bolalar, Qirg'izistonga qaytaylik. Toshkent sovuq ekan. Sovqotdim. Bu sovqot masalalar prosta qotib qopdi-yu bu bola. Bolalar, Toshkentni kim yaxshi biladi? Men yaxshi bilaman. Nima, shot degan joy qayerda? Nimaga kerak bo'lib qoldi senga? Hamma kelib xizmat bo'lsa shottamiz, shottamiz topa olmayapman. Nimaga unaqa deysan? Ha. Men mehmondo'st xalq bo'lar ekan. Ha. Mana biz Oshdan keldik, to'g'rimi? Oshdan kelsak-da, yur do'stim, Oshga boramiz. Oshga boramiz, Oshga olib kelay deyapti. Men Oshdan kelyapman do'stim. Ve bola. Ula Oshga demayapti, Oshga deyapti, Osh, Osh. Hey, menim o basharam bor-u, yuzim. Bu charchaganga o'xshayaptimi? Yo'q. Bir charcha qolganga o'xshayapmanmi? A, nimaga? Kim kelsa ko'rishyapti, charchamayapsizmi? Charchamayapsizmi? Charchamayapsizmi deyapti. Ha. Bu charchamayapsizmi degan savolda eshitib charchab ketdim. Charchadim desam nima deydi demaysan? Nima deydi? Charchamay aka deydi. Xullas qilam, charchaganim bildirmagan Osh terma jamoasi. Bollar! Yana bir bor assalomu alaykum Toshkent, biz Qirg'iziston terma jamoasi o'z hazillarimizni boshlaymiz. Tasavvur qilinglar. Hapa, tasavvur qiling. U harfiga tili kelmagan bo'ri. Davom etamiz.
Apa, devam et yapmış. 10 yıldan beri tukum tukmagan tovuqnin ailesidagi vaqiya. Dadası. Magazindan tukum olib boqib olaylimi? Yana devam etamiz. Apa endi siz turib turing. Aka siz bilan devam etamiz. Qibizchilar 100 yildan keyin basseynda. Yigitlar, yigitlar, olim akaning kallasini ko'rsatdingmi? Jinnimisiz kap katta odam. Mana kalla, mana kalla. Kıbrıs'ning 30 yıllık bayramiga Kırgızistan'dan mahsus orkestr kelgan. Tanışıp olinglar. Orkestrdin saksofonisti Jaqshiliq. Skripkada İkram. Tarda özüm Tayirbek. Barabanda Sadık. Orkestrinin dirijörü Kalıbek Turdubayev.
rahmat, rahmat. Bolar, çıkışımızın başında ne madeyimiz ende? Ahırda. Şu ahırının başında ne madeyimiz ende? Sadık. Ha? Çıkıştı ayağı ahırı. Çıkıştı başı başı. Şu gel pizge oyunun başı. Arlaşmay turin. Ben gel buraya. Bana şimdi Kırgızistan'a atayın kegenden kiyin. Kıvızının 30 yılıya kuru kol kesek uyat bulardı. Doğru. Uyat bulardı. Doğru mu? Doğru. Bana uyat bol turup bizde. Ay, nümayge uyat bulamız, nümayge onu kadıysan. Ha. Ha, bugünkü oyunga kim kegen bilesem mi? Kırgızistan'dan. Kırgızistan'da da kıvızıga okşagan Köngüldü Cigitler degen liganın jetekçisi rahbarı Kadir Jarmatov kegen. Assalamu alaikum Özbekistan, assalamu alaikum Tashkent, külkü bayramınızlar menen. Çındыгында бүгүн атайы кыргыз элинин атынан, Кыргызстандын атынан ушул Өзбекстанга келип, КВЗ-нын 30 жаш юбилей менен куттуктап келип отурабыз. Андыктан рахбарыбыз, жетекчибиз Алмака бир мүнөткө келип коюштарбы? Умарбек, досум, келиңиздер. Умарбек, келиңиз. Çındыгында бүгүн Ташкентте күлкү майрам. Бул күлкү майрам алайым эле түбөлүктүү болсун, кылымдар бою болсун. КВЗ 30 жаш эмес, керек болсо 100-200 жашка толсун туугандар. Атайы, чакан бир белегибиз менен келип отурабыз. Бул нерсе кыргыздын улуттук кийими. Бул кийимди биздин салт боюнча кадыр барктуу адамдарга кийгизебиз. Алмака, 30 жыл ушул КВЗ-ны жетектеп, 30 жылда канчалаган шакирттерди чыгарып, Өзбек элине керек болсо Орто Азияга мыкты таланттар менен таанылып келе жаткан мыкты таланттарды чыгаргансыздар. Сиздерге рахмат айтам. Deme, ballar. Bu ne sen düşünmedin de? Bana olar kimler? Ha bu... Ha? Özümüzün rahbarı. Ha bu ekalası Kıvızı'nın rahbarları da bu. Hazır rahbarlar gapleşe yaptı, gapleşe yaptı. Aaa, maaşı deyin de. Ne oldu? Ne oldu? Ha mehnatını biz kılamız alkışını rahbar aralı yaptık. Атайын, Кыргызстандан сиздер үчүн келген Ош курама командасы чоң рахмат! Токтойсуңар. Кадыр достум, токтойсуз. Энди сиз бир мүнөт, а? Өзбекстандасыз энди. Кадыр Жарматовго Кыргызстан көңүлдү жигиттер коректалоо рахбары Гүлрос Карсегилер. Энди rahbarlar dediler, biz de rahbarlar özümüzü işimizi yine devam ettirip koyduk. Özbekistan'dasız. Özbek halkı, mehman dost halkı, merhamet. Maaşı da. Biz köçede kette bugamız da. Алмака, Умарбек, катта рахмат. Жашасын Кыргызстан, Өзбекстан достугу, чоң рахмат. Айзлар, биз эсе давам этер экенбиз. Мана шу яна бир бара Гүлдүрөс Карсегилер Кыргызстан терме жамаасыга.
Navbatdagi jamoamizni ham xuddi mana shunday guldiroz qarsaklar bilan qarshi olasiz. Sahnada Farg'ona, Namangan, Andijon, Vodiy terma jamoasi. Bar eslatadi kulgularni bir muxlis bor uyg'otadi tuyg'ularni ko'rishganda qazillarda ulashamiz sog'inganmiz 30 yillik muxlislarni bu muxlislar qarindoshdek bo'lib ketgan olqishlari yuraklarda qolib ketgan vodiyliklar kuylaganda bu sahnalar Muhlis bilan to'lib ketgan Hey, dostum, dostum Sog'indingmi, muhlislarni Hey, muhlis, muhlis Sog'indingmi, qabrlarni Assalomu alaykum, azizlar, qarshingizda vodiy Terma jamoasi Qimizini 30 yilligi barchangizga Muborak bo'lsin! Vodiylarga men boraman. Toshkentning Boraman 30 yillik. Bu bir to'y degan gap. To'y degan gap. Qani to'ndi kidiramiz. Qani? Nima? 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 To'rab kelganman. Qani? Nima? Qivizi degan. Voy, mana qivizi deganda hamma qiviz degan yozuv tushunadilar. Ha, yo'q. Unday bo'lsa bunday qilamiz. Xo'p, mana bu to'ndi Z'ga kidiramiz. Xo'p. Mana belbog'da V'ga kidiramiz. Xo'p. Dobrichi. Qaysi harf qoldi? Q. Q qoldi. Unda o'zim kiyib olaman. Va zalda 30 yoshga kirganlar bormi? 20 yoshga kirganlar bormi? 18 gacha. Men qani 30, 20, 18 nima u? Tek qo'yib yoshlar balansini shu yerda qilyapman. Ey akalar, qivizini 30 yilligini nafaqat O'zbekistonda, jahonda ham nishonlashyaptikan. Hey, mana Lionel Messi. PSG'da qivizini 30 yilligi uchun 30 nomerda mana o'ynadi rasa. Menimcha yaqinda shu ketishda Messi Amerikaga ketsa kerak yo. Nega? Bilmayman, oxirgi payt 30 Amerikaga ketishi moda bo'lyapti yo. Amerika deganingizga aka, yaqinda sevgan qizim bilan Amerikada 3 oy yurib keldim. Mashit yursang bo'lmaydimi? Yo, mashitda yursam xotin bilib qolyapti-da aka, shu Voy bolalar, kelajakda Yulduz Usmonovga o'xshab zvizda bo'lib ketsam kerak. Nimaga? Shu kunlarda yomon xo'rlanyapman-da. Ey bolalar, yangilikni zo'r Bollar yangilikni zo'ri menda. Oilaviy Qashqadaryoga ko'chib ketdik. Voy, yaxshi, maqsad nima? Toshkentga ko'chib kelish. Yo, anaqa Andijondan ko'chib borsa bo'lmaydimi? Yo, bilmadim, Qashqadaryodan ko'chib kelsang oson joylashib ketasan-da Toshkentga. Ey akalar, mana 3 yillik kreditlar berilyapti-yu. Shuni olaman deb bankka borib adashibman. U 3 yilga berilmas ekan. 3 yil yugurtirib keyin berilar ekan. Bolla, mana shahar tumanlariga yangi hokimlar bo'lyapti-da. Shu yangi hokim ishni nimadan boshlaydi? Nimadan boshlaydi? Mana qurilishdan boshlaydi, asfaltdan boshlaydi. Xalqchi xalq. Yo, sirasi xalqni pulini yesa bilinib qoladi, akalar. Voy bolalar, mengacha kanisenedir reklama chiqsa yo'q deb atkas qo'yaribman-da. Nimaga? To'tta shu drujbey qo'yib qo'ysa xalqni duosini olardim hozir. Bi
bitta haqiqatni aytayim. Mana balkondan bilet olib pastga o'tira oladiganlar bor-ku. Shular kimga o'xshaydi? Kimga o'xshaydi? Hali Titanik deb bitta mo'ylovli yoki bitta balon ko'tarib xotinlar chekinda o'tirib olinglar ishingiz. To'g'ri. Ey aka, o'sha kinoning oxirida kema cho'kib ketgandan keyin Roza ustiga latta tashab qaltirab o'tirganda bittasi kelib, "Ismingiz nima?" deb ro'yxat qiladi. Shu kimga o'xshaydi, bilasizmi? Kimga? 300 million krediti bor odamga bankdan kelib, yana bir 50 million olib tovuq baqmaysizmi?" dedi-yu. Ey, bolalar, Titanik oxirida hamma cho'yayotganda bitta Brad fonar yoqib, "Tiriklar bormi?" deb keladi-yu. Shu kimga o'xshaydi, bilasizmi? Kimga o'xshaydi? O'zimizni tez yordamga o'xshaydi. Ular ham kech keladi, bular ham kech keladi. Bir qiling. Bolalar, Jake bilan Roza mashinaning ichiga kirib ketadi-yu. Ha, shu mashinaning ichida hakamlarimiz bo'lganmi qiziqdiki? Nimaga? Aynaki 5 tushadi-yu. Oramizda Ali dekan bo'lardi. Ha. Shu dekanmi? Dekan. U dekan emas hozir. U prorektor bo'lib ketdi, eshitmadingiz? Yo'q. Ha, prorektor. Mana ko'ringlar o'zingiz. Biz vodiyliklarga mazza. Ha. Har safar Toshkentga kelyapti, qamchida ko'rib kelamiz. Savolda nimaga bu qizni tortib chiqyapti? Endi bular itarib chiqqandan ko'ra bu qiz tortib chiqqan qulayroq. Aka yana bitta savolda nimaga doim shu chekadan chiqasiz? Endi qara, chekadan chiqishimiz sababi mana QVZda 20 yilligida zam dekan bo'lib chiqdim-a? Haqiqatan zam dekan bo'lib ketdim. Balaras. Keyin mana 25 yilligida dekan bo'lib chiqdim, haqiqatan dekan bo'lib ketdim. Mana 30 yilda shu prorektor bo'lib chiqdim, haqiqatan prorektorman. Xo'p, bilayotgan bo'lsang, QVZ menga uncha muhim emas. Mana chekadan kirib chiqib, kirib chiqsam bo'ldi, o'zim ko'tarilib ketyapman. Siz yuraveringiz, chekadan chiqib. Ustidan kulma, g'aladon. Ko'panay. Zo'ya. Chekka-chekka joylardan chiqqanlardan katta odamlar chiqyapti. Out eski trend. Yangi trendlar bor. Hozir bitta musiqa qo'yaman. Xalq mazza qilib yoradi. Kechagina oqshomlari. Uylanish bir bahona edi. Imzo romlarini sinab ko'rdim. Menda trendi yomoni bor. Abu, labba aka, yo'qolib qolgan tanishingiz bormi? Ha, topiladi. Topilar ekan, nima qilyapsiz aka? Trendi yomoni menda. G'ayrat aka, labba aka, 4-chida turgan odam sizdan homilador. Yo, 5-chidagimida adashib ketyapman aka. Bolalar, mana trendi yomoni. Tibbiyot institutida onlayn bitirgan bir doktordan ahvollar qalay deb so'rashganda, "Menda yomon emas, buni bemorlardan so'rang" deb javob bergan ekan. Bolalar, sizlar trendingizlar eskida, eng yangisi mana. Alisher ikkalamiz, qani? Do'stim, ikkita xotin oldim. Ikkita xotin nima qilasan? Xotinim ham xud tashnadi dedi. Sindirish bandasiga emas. Didigonlar adashasizlar, Realdoz ko'pala beradi. Tuya pechinni. Asabiylashma, Alisher, trendni nerinisi menda. Ertalabda kasb shimlarni kiyib olib, iPhone 4lar tutib olib, Malibu'da ket desam, Gaitos qizilni o'tkazib shtrafni yopib kiraman deb olib kirib qo'ydi. Qani trend? Nech pul bo'lyapti? Trend hali Toshkentga yetib kelmagan. Qani? Kim sportga qarshilik qiladi? Ha? Buk! Vor-vorak! Ko'rdingmi? Hali yetib kelmagan. Agar
Bu Toshkentda chi? Ha? 10 yil oldim bu gap. Yo'q-e? Va poytaxt va poytaxtda Anjondan 10 yil o'yin oldim deradi. Hullat kelam mana birinchi qatordagilar o'rnidan turganda bunday qilib turishini hech kimga aytmaydigan vodiylar biz. Ketdi! Balkondagilar bir rasmga olib tashlab yuborasizlarmi? Kichkina joy, kichkina aradan suv, kichkina. Assalomu alaykum, qarshingizda vodiydagi eng yirik boshlovchi Doniyor Jalolov. Demak, bizda dastlabki sahna ko'rinishi xiyobondagi sevishganlar. Marhamat. Bilasim. Shu Farg'onadan Toshkentga ham telefon qilganimda olib turing. Zerikib ketdi odam, SMS yozaveradi. Xo'p, xafa bo'lmang. Nalishyapsan? Bu ko'ngil ochar bog'i. Senlar ko'nglingni ochib o'tiribsan, ha? Turchi qizim oldingda? Turchi? Uyda otang bormi? Ha, bor. Ana, uyda bir onang bordir, ha? Bor. Ana, uyda bir akang bormi? Bor. O'tir. Tur oldingdan, ha? Mo, tur. Evet, uyda otang bormi? Yo'q. Uyda bir onang bormi? Yo'q. Uyda bir akang bordir? Yo'q. Uyda kimdir bormi? Uyda hech kim yo'q. Olib bormaysanmi unda mana turibdi-da ya. Ana endi tasavvur qiling, 30 yil mobaynida hokimlik qilgan akamiz taksistlik qilsa qanday bo'ladi? Marhamat. Padaringa lanat, hokimligimda shu chiqurdi, kamni to'g'irlab qo'ymagan ekan. Alo, kayfiyatda davom ettiramiz. Bir necha kunlardan buyon boshqa viloyatlarga qaraganda Sirdaryo dumonlari boshqacha o'tlayotgan ekan. Ko'ramiz. Seni hem ağzın kuru yaptı. Yürüştü içemiz. Ben yok. Ona ot yemeği kavruyor. Lavaş bile kolla birime. Bizde aile iyi mavzu. Ailedeki antika vaziyet. Merhamet. Hatın. Dedes geldiniz mi? Hatın. Geldiniz mi? Hey hatın. Hatta 8'e geldim. Ette geldim. Bolu uklayınız. Sırası uklayınız mı? Uyut. Ha, bopma, serial görmemiz lazım da, hatun. Ha, yap be kare, hafta şun buldu. Ha, bop. Gayret eke. Kire orin. Aşın ezi yemeği de işte, üyete öptürmezsin, dilşet eke kirin. Ya, dur e! Dur! Dadası. Dadası. Çünkü kim yapıp giriyorsun? Kim o gayret eki? Uçşu! Kim o demem benge nagile atın ayeti yapsanı kim o? Zavuklu atıp hur kim deyip soramayım anı? Ben hürrege otamam hunacın, kim ona o gayret? İki kişiyi de oyga atıp olmasam işgal olardı hazır. Şu alaksana yap benim avnak, o siz razı olun bilen gelsin sana. Arma! Öçe, uğurlama. Nagile zapalı söylemezsen şallakalı kılıp çıkıp tuttu bu. Ne gülü bir şov oldu mu? Ne gülü iyi? Şunu yap ben düş! Uğulay! Rasan bop balar, bop tutu. Uğulay dedim! Uğulay yap ben, yaman uğulay yap ben. Gayret ekinime de tuz yerim çakılıp ol. Ha.
Demek bizde keyingi sahne ko'rinishi. Tasavvur qiling. GM rahbarining o'g'li oliygohni bitirsa-yu diplom berish jarayoni qanday bo'ladi? Marhamat. Ana kim kelayotgan kim? GM rahbarining o'g'li. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Diplomga kelgandim. Ha, bo'ldi diplom. Be, diplomdi. Va nihoyat. Tabriklaymiz, mana diplom. Aga rahmat, charchamanglar. Hop. Yaxshi. Nima? Aka kechirasiz, xatolik bo'lib chekilik. Nimaga? Buni ichida ilovasi yo'q-ku. Yo'q? Ha? Eshitmadingizmi? Yo'q. Diplomlar bu yildan ilovasi chiqyapti. Eng. Challenge joydami aka? 4 yil kontrakt oldindan to'lagan bo'lsam. Ha. 4 yil shu diplomni kutgan bo'lsam, nimaga menga ilovasi berasiz? Buni borib otangizdan so'raysiz. Rahmat, rahmat azizlar. Biz qivizini 30 yilligi bilan tabriklagan holda bugun vodiydan eng zo'r qivizichilar, eng zo'r hazillar bilan keldik. Vodiydagi eng zo'rlariga bitta chiroyli qarsak chop. Zo'rlariga choringlar. Rahmat. Rahmat. Let's go. Bitta manya gona manda bitta man. Nomini bilmadim, qanaqa qilib aytdim, iPhone 15 Note Pro Plus X Class. Bu qo'shiq o'zim uchun, hamma uchun mix mas. Mani tanishadi hamma, alfabetni delta gamma, Dubai mani qo'limda, man arendaga ber. Hammaga salom, sizlar bilan Erik Haydar. Daraxt bitta joyda ko'karadi. Ukavasam bitta joyda ko'karadi. Jim o'tir. Dunyoda ikkita xavfli zarba bor. Birinchisi Erik Haydar zarbasi, ikkinchisi hayot zarbasi. Kelishdiga aqa-baqa bo'lmas, asab charchab turibdi. Bilasizlar, xarakter battiki biz. Yag'dan olib kelganman. Uka, baqirma. Men seni eslab qoldim. Qivizidan keyin bor, uyingga kallaning orqasi guruh olib ketaman, sha. Odam gapiryapti matta. Ikki turam, ikkinchi udaram uyligingga tegadi, sha. Asab ketyapman. Uka ovoz chiqaman, sha. Mo'ylovni ichi ko'rsatadigan qilib qo'yaman. Qoshlaringga tirish tushirib yuboraman. Zalda mart bo'lib tan olinglar. 100 dollar qarzi borlar, bormi? Bo'ldi. Men beraman. Bugun orqada ko'rishamiz. 500 dollar qarzi borlar, bormi? Mart bo'lib tan ol. Balo bormi? Shuncha qarz bilan kansetmagansiz. Bu to'lasalaring bo'lmaydimi? 3000 dollar qarzi borlar, bormi? Yaxshi, metagochilar ham shu yerda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Buncha qorayib ketibsizlar. Yo, vodiyda kechki payt ham quyosh chiqyaptimi? Tinchlikmi? Nima bo'lyapti? Qivizi bo'lyapti. Qivizini yubile. 30 yillik yubile. Yubile? 30 yil bo'ldimi? Yubile 30 yil? Nima sovg'a qildilaring? Kim? Sizdan so'rayli deyapti. Bitta g'oya bor. Qanaqa g'oya? Shu kastim ishim sovg'a qilsam ekan deb turibmiz olam akaga. Kastim ishim. Shunaqa g'oya bor. Shunaqa g'oyalar qatdan keladi kallalaringiz sizlarni? A? Kallalaringiz sizlarni. Uka o'ylama. Men u tanib oldim seni, sha. Hozir oldinga tushaman, qatting ko'rsam men betingga tegaveradi, sha. Ha, kim? Kattalaring kim? Katta. Men Olim aka kattasi. Qaysi Olim aka? Ust qavizdan Olim aka. Yo'q. Ali Olim akami? Ha. Chaqir baqa. So'z. Chaqir. Olim aka, birinchiga qarab olim aka keling. Qattagina bo'lsin. Olim bi? Qani, amaksiga bitta chaq qilib qo'ysin-chi. Gap yo'q. Yana bitta salomat. Tabriklaymiz. Ancha katta bo'pti. Biz o'sha o'qishlarni bitirib, o'z ishimizni topib yurgan paytimiz olmaganlarning oyog'imi tegdi. Erkak ham mikrofonni qattan yoqadi. Esizdami qabizini bir yilligi?
İkalamız suvni bo'yida ilonga shipaga tushirganlarimiz. Yomon bo'lgan nos chektirganlarimiz. Esizdan mana sichqonga qalampirni sukib baqqa bilan urushtirganmiz. Yomon bo'lgan-a. Sochlaringizni qizlarni oynasida tarab. Hozir mana qizlar siz boshingizga qarab sochini taraydigan darajaga keldi. Gap yo'q, gap yo'q. Tabriklaymiz. Mana go'r so'xtalar Valaksalaylar sizga kostyum olib qo'yibdi. Bular endi bilasiz. Bundan ham pas. Vodiyni bolalari nomidan sizga shuncha yillik mehnatingiz uchun oppoq Spark. Shuni chiqasiz, salomat. Shuni chiqasiz. Tashqarida basseyn oldi. Oppoq Spark. Bo'laveradimi? Tabriklaymiz. Olqishlar bilan kuzatib qolamiz. Uka, Barsa degan tilingga shakar. Realchilar, realchilar, men til qichiganda gapirib qo'ya qoli. Qaysi biring Benzemaga nomerimni berding? Ha, uning xarakterlaring yo'q edi-yu. City bilan oxirgi o'yinda birinchi taymdan keyin Benzema telefon qilib, "Erik aka, bizga bitta to'p qilib bering, nimaga?" deydi. "Nari to'p City bermayapti bizga." "Na, nomer tarqatmanglar." "Hozir, hozir, hozir, hozir." "Uka, bo'ldi, gaplashib olasiz. Uyinga borib itingni oldi duraman seni, sha." "Alo. Telefon qilavermagin, sahnadaman." "Ha, mashinani kalitini berib yubordim. Qivizni deb olmagan tanisam?" "Ha, chiqib ketdi ovalasan." "Ha, sovg'a qilishdi, meniki deb jinnini yoqishi mumkin." "Urib bo'lsa ham ovol." "Aka, kelishdiga. Aka, akalama, sen menga ukalik qilib qo'ygan joying yo'q." "Kelishdiga, aqa-baqa bo'lmasin." "Xayrlashib bering, oxirim tugadi." "Hali salomlashganimiz yo'q-ku." "Assalomu alaykum." "Xayr." Bittaman yagona manda bittaman normalni bilmadim qanaqadir eng qimmat chiptaman iPhone 15 Pro plus. Rahmat azizlar, sizlar bilan vodiy terma jamoasi. Kalupda bo'lamanim manim. O'zbekiston vatanim manim. Vodiy terma jamoasiga guldiroz qarsagilar. Qolaversa ana shu qunolar va zukkolar ko'rik tanlovining yana bir bijiruvchisi Elmurod Haqnazarovga guldiroz qarsagilar. Azizlar, biz davom etamiz va yana bir bora mana shu azim poytaxtim Toshkent shahrining markazida joylashgan Xalqlar do'stligi saroyining sahnasiga mehmonlarni, qardosh xalqimiz vakillarini taklif qilamiz. Ularni ham o'zbekona mehmondo'stlik bilan guldiroz qarsaklar bilan qarshi olasiz. Jaydarman ko'rik tanlovining ajoyib iste'dodli yigitlari. Qozog'iston terma jamoasi, marhamat. Now I gotta ride or die. Assalomu alaykum, Qatar tol. Sen ising joyidami, Qatar tanindimasa? Endi O'zbekistonga kelgandan beri Qatar toldan boshqa hech qayerga obormadinglar. Qatti etishinglar. Ya ona qanday narsani aytaverma. Vaqt yo'q ona qanday. Assalomu alaykum O'zbekiston. Hurmatli azizlar, avvalambor sizlarni Xifizning 30 yillik bayramona dasturi bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Muborak. Muborak bo'lsin. Do'stlar, biz Qozog'istondan keldik, hammangiz bilasizlar, biz qozoqlar o'zbek millatini juda ham yaxshi ko'ramiz. Juda ham hurmat qilamiz. Sevamiz. Qarsak urmasa ham sevaveramiz. Biz shunaqa
Adduşi milletimiz biz. He, Toshkentni juda ham yaxshi ko'ramiz. Toshkent bizning ikkinchi uyimiz. Toshkentni bitta gap bilan anaqa qilish mumkin emas. Qanaqa? Toshkentni yaxshi-yaxshi gaplarni aytish kerak. Toshkent bu qanaqa? Toshkentni mana, Toshkentni seni sevib o'taman. Agarda meni sevmasang, Vodi Pitakka ketaman. Unaqasi menda ham bor. Hozir men orqa tarafda turib chiqardim, o'zim yozdim. Ya, yangi she'r. Ilm izlab kezdim butun jahonni. Dunyoga teng qildim O'zbekistonni. O'zbekiston buyuk davlat, alishmasman boshqa jahonga. O'zbekiston tengdir O'zbekistonga. Tabriklayman. Sen bugundan boshlab O'zbekistonning xalqarsi bo'lding. Biz do'stlar, biz qozoqlarga qozoq tilida gapirish oson. Chunki biz qozoqmiz. O'zbek tilini gapirish bizga qiyin. 30 yillik bo'lgandan keyin biz o'zbek tilini yaxshi, zo'r o'rgatadigan bitta repetitor yollardik. Yaxshisini, zo'rini ol dedim. Bu teskarisiga qildida bizga bitta bir TikTokdagi Tursunxon deganini top berdi. Savob olasizlar endi. Tursunxon. Ёна вернётся. Она вернётся. Toshkentni juda ham sevamiz. Toshkentni hamma milich-milich hammasiga ahamiyat beramiz. Hammasi milichga ahamiyat beramiz. Hammasiga. Biroq tushunmaymiz. Tushunmaydigan narsalar juda ham ko'p. Masalanki, Toshkentdagi 5 qozonda 5 ta qozon emas. Undan ham ko'p. GM kompaniyasining boshlig'i Mercedes haydaydi. To'g'ri. Yoshlar telekanalda qariyalarni ko'rsatadi. Paxtakor jamoasi paxta termaydi. Futbolda O'zbekiston terma jamoasining murabbiyi o'zbek emas. Qator tolda tallar yo'q. Lekin xatar bor. Undan keyin qishloq xo'jaligi vazirligining ofisi shaharda. Ko'rdingizlarmi? Hamma narsaga ahamiyat beramiz. Sizlar ham bizning shutkalarga vnimatelni ahamiyat berib o'tiringlar, sizni tushunasizlar. Qozog'iston terma jamoasi. Let's go! Setora guruhini hammamiz bilamiz. Setora guruhi chekka bir qishloqda konsert qo'yapti, lekin bir qizig'i konsertda bitta mikrofon. Sog'inchdan to'ldi qalbim. Mania, mania. Faras qiling, 4 ta barmog'i yo'q yigit qizi bilan uchrashuvda. Jonim men kimman? Tergov izolyatsiyasida bo'lgan voqea. Singlim yig'lamang. Sizni zo'rlagan odamni topamiz. Toping. Topaman, topishmoqni ham hammasini topamanman. Sizni zo'rlagan odamni avtoportretini chizib keldim. To'g'ri aytyapmanmi o'zbekcha? To'g'ri. O'zbekcham tugayapti mana. Shunaqa men o'zimanda o'zbek tilini bilmaydigan. Avtoportretini sizni zo'rlagan kishini avtoportretini topdim. Yaxshiroq qarang, shumi? Yo'q, bu emas. Bu emasmi? Yo'q, bu. Na tomondan qarang, shumi? Yo'q. Bu tomondan qarang, iltimos, bu tomondan. Yo'q, bu emas. Tepadan ko'ring, tepadan. Yo'q, bu emas. Yaxshiroq qarang, yaxshilab. Yo'q. Ha, mana. Ha, mana, shu. Yo! Judayam tajribasiz
Killer o'z ishida. Alo? Ha. Hozir notariusga kelardim. O'chirdim, kutib turaman. Kutib turaman. Aka, sen nari yoqqa turasizmi? Otolmayapman. Sen qimirlama. Jumon kinofilmida shunaqa kerak emas kadrlar bo'lgan. To'xtanglar! Qo'yinglar! Bolalar o'zlari yig'ilib turgan paytda agar yonidan qiz o'tsa, qizi yurishi o'zgaradi. Shunaqa holat. Kel qatorda oldinsanmisan? Yo'q, nima qilay? Choyxonadan bitta kel. Voy, qiz kelyapti. Voy, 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 ket. Voy, voy, dot, voy. Voy, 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 voy. Xuddi shunaqa holat, lekin qizlar yig'ilib turibdi, yigit o'tyapti. Qizlar xifizi juda ham zo'r bo'lyapti-da, ya. Zo'r bo'lyapti, zo'r bo'lyapti. Menga o'niyapti. Voy, yigit, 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 yigit. Voy, voy, voy. Yo. 1943 yil, maydon urush. Dostum, mani tashab ket. Yo'q, dostum, men seni tashlamayman. Dostum, uyinga qayt, mani tashab ket. Sen uyinga keraksan, o'rtoq. Nimaga tushunmaysan? Kechirasizlar. Yigitlar, kechirasizlar. Bizda ssenariy almashib ketibdi. Siz orqangizga o'tirgizasiz. Men? Ha. Mana siz ustiga chiqasiz. Ssenariy shunaqa ekan. To'shmanmi? Voy da. Voy, qiynalib ketdim. Do'stim, meni tashlab ket. Voy, shunaqa qilay. Zamon rivojlangan shunchalikki tabiblar ham o'zlariga shogird olishni boshlabdi. Demak, tabibning kantorda. Kim? Kantor ochdingizmi? Mana shogirdimsan bugundan boshlab patient kelganda birdan og'ziga mamuni tiqish kerak. Mana buni. Og'riq shunda bilinmaydi. Keyin salomlashdingmi? Assalomu alaykum. Mana sindirib bosh. Qo'ling tiq-tiq og'zing. Qo'lingmi? Qo'lingmi? Yo'q, qo'ling. Hurmatli do'stlar, Qozog'iston va O'zbekiston azaldan bir-biriga juda ham yaqin, bir-birini juda ham yaxshi ko'radigan mehmondo'st mamlakat. Biz hamma vaqtda bir-birimizni qo'llab-quvvatlab yuramiz. Bizda qozoqlarda bitta yaxshi gap bor. O'zbek bizning o'z akamiz degan. Hurmatli akalar, biz o'z sati foydalana o'tirib, Hifizning 30 yilligimin sizlarda shun yurakdan qutlaymiz. Do'stlar, baxti omad aslo siz bilan bizni tark etmasin. Sizlar bilan birga bo'lgan Qozog'iston quramasi. Qonoqlar va zukkolar ko'rik tanlovining yaqin do'stlari Qozog'iston terma jamoasi Guldiroz Qarsagiylar. Azizlar, qolaversa bugun mehmonlarimiz tarkibida Qozog'iston KVN ittifoqi rahbari mehmonimiz Yesen Yuliken tashrif buyurganlar. Assalomu alaykum. Assalomu
Esen aga, Özbekistan'a hoş geldiniz. Siz ham mana shu yoshlarni bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etishda o'z xizmatingizni Qozog'istonda olib boryapsiz. Ishingizga faqat va faqat rivojlar tilaymiz. Azizlar, fursatdan foydalanib kuni kecha yurtimizda keng nishonlangan yoshlar kuni bilan barchangizni chin yurakdan muborakbod etamiz. Demak azizlar, biz davom etamiz va hozir aniq bilamanki, butun tomoshabinlarimiz eng guldiroz qarsaklarni chalishadi. Sababi bu yerga bevosita bizning QVZ'ning muxlislari tashrif buyurishgan va ularning eng sevimli jamoalardan biri hozir sahnaga chiqish arafasida. Shunday ekan, sahnada quvnoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovining o'ziga xos ko'rki QVZ bo'yicha Qoraqalpog'iston terma jamoasi. Assalomu alaykum azizlar, qarshingizda Qoraqalpog'ning eng quvnoq va zukko yoshlaridan tashkil topgan Qoraqalpog'iston terma jamoasi QVZ 30 yillik muborak bo'lsin! Yigitlar, bugun bayram 30 yillik yubiley. Qoraqalpog'iston kelganlik, Qoraqalpog'istondan kelganligimizni bildirishimiz kerak. To'g'ri, show qilishimiz kerak. Mana sahnada hech kim qilmagan, hech kim ko'rsatmagan narsani qilishimiz kerak. Davay, chiqmay qolamizmi sahnaga, davay? Davay chiqmay qolaylik. Hech kim ko'rsat, hech kim qilmaganda uni. Kiramiz va chiqmay qolamiz. U qanaqa qanaqa bo'ladi u? Qoraqalpog' jamoasi deganda yo'q bizlar qaytib ketamiz. Olimaga so'ray. Shizgari bo'lsin. Olimaga so'ray. Umar, Qoraqalpog'lar qani? Yo'q da bizlar. Yo'q. Hayrat. Ya bo'lmaydi u yigitlar, men boshqa narsani aytdim. Bugun 30 yillik yubiley, qanaqadir bir niyabichlik kutilmagan sovg'a berishimiz kerak deyapman. To'g'ri, sovg'a. Kutilmagan sovg'a? Ha. Bizlardan nima ko'p, tuz ko'p. Tuz beraylik, tuz beramiz. Davay. Bir vagon tuz olib kelib beraylik. Sen kallang joydami? To'xta. Ha, joyda ekan. Ha, tursa. Tuzni qanaqa berasan sovg'a qilma, aka, mana tuzsizga deysanmi? Ha, tuz deganinglarga. Hurmatli toshkentlik bolalar, biz Qoraqalpog' yigitlarini kartadan yutaman deb umuman ovora bo'lmanglar. Nimaga? Chunki qo'limizdan pastayani tuz chiqadi. Zor, zor. Nima qilyapti u? Ha? Aytaveraman, bu o'z espas buni. Aytgan hazillaringga kechikib kuladi-da bu shunaqa. Keyin eshitadi, keyin tushunib, keyin kuladi bu shunaqa. Aha. Kech yetib boradi-da bunga. Yigitlar, bu deydi-da, boya. Mana bu bola bor-ku, bu aytadi-da, deydi-da, qara. Kallang joydami deydi-da? Ha, ha, ha. Ha, mana deydi. O'tama bu yoqqa. Yigitlar, kuni bo'yi chekkadan qarab tursam, xo'sh. Xo'p. Yuzinglarni yarim ko'rinar ekan-a. Endi shunga, shu naryoqqa o'tib bu yuzingdan ko'rsammi deyapman-da. Ey yigitlar, mayli. Mana nimaga? Yubileyga qaytaylik. Mayli, sovg'a tuzni ham berdik deylik. Xo'p, u sovg'ani Olim akaga beramizmi, Umar akaga beramizmi? Ha, davay Umar akaga beramiz. Nimaga? Olmagadan chiroyli-ku u. Chiroyga qarab beraman. Kalang joydami? Ey, bilasanmi sen nima deyapsan? Joyda turibdim. Ko'rinmayapti men kalam. Qani? Ey, menga qaranglar, Olim akaga berish kerak. Nimaga? Ey, bilasanmi shu paytgacha qivizini qivizib qo'ygan Olim aka emasmi? Ali aka? Olim akani Olim aka qilib qo'ygan qiviz emasmi? Shuhrat, ikkalangni aytayotgan gap bitta gap emasmi? Yigitlar, bu haligi kinodagi qo'shiq emasmi? Voy, hayron bo'ldim. Ali aka,
o'zingizga nima qilgan? Nima qildi? Menga qarab turibdi-ku. Boshladim. Bu aytadi-da, bu aytadi. Hurmatli toshkentlik bolalar dedi. Sizlar qoraqalpoqlar bilan karta o'ynamanglar dedi-da. Nimaga dedi-ku? Nimaga dedi? Qo'limizdan tush chiqib beradi dedi. Molodes, ha? Krisha vobshe. Qanday? Bor nana yoqqa. O'tir yoqqa. Ey yigitlar. Bu yoqqa kelinglar, mana olim aka qaytaylik. Ey mana lekin tan olish kerak, haqiqatni aytish kerak. Shu olim aka necha yildan beri 30 yillik mana mehnat. Shuncha yoshlarni biriktirib, hammani boshini qo'shib, oralardan yulduzlarni chiqarib, mehnat qilib, hammamizni biriktirib shu mehnat qilib yurgan odam. To'g'ri, to'g'ri. To'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Shu qivizidagi barcha qivizishlarni olim aka haqiqatni aytish kerak, otasi desak ham bo'ladi. To'g'ri. To'g'rimi? To'g'ri. Dadasi masalan. Dada. Seni ham dadang u. Ha, dada. Aziz aka sizni ham dadangiz u. Dadam, dadam. Shuhrat seni ham dadang. Kim? Olim aka. Hoy. Nima bu? Men dadam qishloqda orqasi bo'lti deb bizga ko'ray, mana bu yotibdi. Ey, bir marta ayt, sendan nima ketdi, dada de? Yo'q, men qanaqasiga dada deyman, qishloqda yo'q menga. Ey, ustozingku 30 yil yubileyi bo'lyapti. Ayt, dada de, uyat bo'ladi. Shunda men dadamdan uyat bo'lmaydimi shunda? U ham ko'ryapti yo'q dedi bizlar masalan. Sen bir narsa tushunmayapsan-da, olma aka, bugun mana yubiley konsertdan keyin hamma qivizishlarni Dubayga 10 kunga sayohatga jo'natmoqchi o'zining hisobidan. Mana men dada jonimmi? Meni dadam, mushtibar onamning eri. Voy voy. Shunaqangi bu meni dadam bir shunaqangi bir yaxshi insonda shunaqa surpriz qilishni yaxshi ko'radi-da meni dadam. Qishloqdagi dadang. Kim u? Yagona dadam bor meni. U ham shaharda, qishloq degan narsam qo'y yigitlar, u shunaqangi zo'r. Mana masalan dadamni soyasida. Dadamni soyasida. Dadamni soyasida. Jonim dadam. Ana! Jonim dadam. Ha? Jonim dadam. Ha? Aytish. Ha? Ha? Boshlan, boshlan. Dadamni soyasida. Jonim dadam. Dado nado 30 yilligin dado nado. Canım dadam kaylarda yedin sen yaşlıgın nige uçuramadın. Hey tur tur tur. Nima kaylarda yedin sen dada ağda ite yapız. Nima o yıklap kaylarda yedin sen. Yen dadam yaşlıgımda taşak bitken de yedin. Al, alo, alo. Xotin, men sahnaga chiqib qo'ydim, naushnikdaman. Telefon, shimni cho'ntagida telefon. O'zing qo'y. Keyin qilaman telefon. Qo'y. Mayli, o'zim qo'yman. Qo'ydim. Tut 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 tut. Qanaqasiga? Telefon cho'ntagida. Ha. Lekin qo'ymasdan telefonni qo'yib qo'ydi. Ha? Qanday u? Kerak desang hozir shu turishda senga SMS'ni yozib. SMS ushamay turib SMS yozib yuborasanmiz? Shu turishda Instagramga istoriya qo'yib yuboraymi? Qo'y. Baribir tajriba o'z so'zini aytyapti-da. Ishonmayotgan bo'lsanglar. Aziz aka, sizga video vizitdan telefon qilaman. Davay, davay, davay. Davay, davay. Qo'rqmaysanmi? Yo, qo'rqaman. Ha, Dostan aka? Ha, bu chekkadan bir qiz bilan chiqib keladi odam. Nima bu? Kapkatta odamdan chiqib. Qiz bilan repetitsiyada qiz bilan chiqib kelar deysiz. Ha, u qizning diplom zashtasi bo'lib qolgan bugun. O'shanga chiqa olmayman deb qoldi. Keyin dadasi endi uyat bo'lmasin, o'zimoq chiqib beray deb. Ответственный dada ekan-da bu, ha? Yo, bular ham odam, bular ham chiqsin. Qayerga yozib qo'ydi shu qo'shiqqa? Faqat qiz bilan chiqish kerak deb. Buning qizni qayerda, qayer ekan qizdan? Siz asl ko'rasizmi o'zingiz, lekin ortiq bo'lsa ortiqda kam emas. Kim bu? Endi kim bu aka bu? Yo, buni tanimadinglarmi? Yo'q. Ey, Qoraqalpoqda bu hokimdan keyingi turadigan odam shu. Qanaqasiga u? Qanaqasiga? Hokim ertalab 6 da tursa bu 6 yarim 7 larda turadi-da yo'q. Ey, hazil? Ha?
Men har doim yonimga ha deb yuradigan odam olib yuraman-u. Ha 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 ha. Ha, olib yurasiz. Ha. Yo, bu safar bu yaxshi parodiya qiladi. Ha? Men xohlagan odamga ha degizdirib yuribman-da. Qanaqasiga parodiya qilib ha deb beradi? Masalan, Abzal Raqibni hammangiz bilsangiz kerak. Ha deb bering, Abzal Raqib menga ha deydi. Ha, Dostonbek, senga yo'q deyishning iloji yo'q. Qoyil, qoyil gapida o'xshatar ekan lekin-a. Endi Hamza Umar menga ha desa, men ha deb bering, Hamza Umar. Ha deb necha marta aytishim kerak galvarslar yo'q. Voy, o'zim o'xshaydi. Endi Munisa Rizayevani ha deb bering. O senga yo'q deydi. Ha demaydi mı? Nima deydi? Menga ha demaydi mı? Ha senga yo'q deydi. Shuning uchun sizga aytibman ha deb bering deb. Ya zo'r. Men televizor ko'rgandek bo'ldim hozir ko'r. Yo'q-a? Ha ha deb bu-a? Men ustingizdan kulyaptimmi? Mani ustimlarga sen bu yoqqa, sen bola bu yoqqa. Bu yoqqa bir minut kelib ket. Sen bir gaplashib qo'y, sen bu yoqqa. Zo'r, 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 qara, qara, qara. Ishlamay qoldi-ku. Ha, baqa. Nima begona bilan po'q qilib yurishsan? Qopqot odamga yo'q deya olmadim-da endi. Chaqmayqa. O't. Yerga farqat, ey. Kap katta odamsan. Uyalmaysan yosh bolaman qorin urishtir po'q qilib yurishsan. Ha, nima senga janjal kerakmi? Senga janjal kerakmi? Tövbe janjal kerakmi? İşken. Ushlab tur. Ushlab tur. Qani? Qayoqqa ketdi? Yo, qani? Sen bu yoqqa. Qayoqqa ketdi? Voy. Qorqoq. Qorqoq. Ber, ber, ber. Dug'in yo'qmi? Nima qilasan? Ha, keldingmi? Ushlab tur. Yerga qani? Qani? E, qo'yinglar. Nima qilyapsiz? Kap katta odamlar. Kap katta odam. E, qo'y. Nima qilyapsizlar o'zi? E, uni buni qo'yinglar. Ha. Men sizlarga yangiligim bor. Qanaqa? Qanaqa? Men magistraturaga o'qishga kirdim. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. O'ni to'xtab tura, unga sertifikat kerak-ku xorij tili bo'yicha. Bor menda. Turk tilidan sertifikatim bor. Yo'q. Ha? Qanday qanday bilasizmi shunda turk tilini? Bilaman, turk tili oson til. Qanaqasi ya? Любой so'zning orqasiga yorum so'zini qo'shsang, bo'ldi. Turk tili bo'lib ketadi. Yorum desang bo'ldimi shuni? Yorum desang bo'ldi. Savol beraylik bunga. Savol beramiz. Azizga bering. Baqa nima qilyapsan? Qibizni o'ynayorum. Yana. Baqa qayerdan kelding? Qoraqalpoqdan kelyorum. Baha saat neçi buldu? Sakız yorum. Az. Biz Nukus'tan kaşan geldik, kaşan kaydamız, kıbızı kaşan tıkaydı. Dostum, ağzını yırtıyorum. Oy, başlandım nanki. Baya, baya. Bir yerde deydi de, bir yerde deydi, şifakatını numarası var deydi de. Zor da şu. Mayla, mayla. Ona kavasa Qoraqalpog'iston terma jamoasi o'z ko'rinishlarini boshlash uchun ketyorum. Hammangiz bilsangiz kerak, bizda qiz o'g'irlash degan bor. Masalan, 4 bola olib, bir qizni o'g'irlab olib keladi, keyin uyiga xabar beradi, keyin uydagilar yetib keladi. Mayli, uni keyin aytib beraman. Bizda birinchi ko'rinish. Xamir qor yotgan dinozavr. Keyin haligi qizi uydagilar kirib keladi, keyin nimaga olib qochib ketding bizni qizim deydi. Endi yaxshi ko'raman-ku, shuning uchun olib qochib ketdim deydi. Keyin janjal boshlanadi. Men keyin aytib beraman. Ko'ramiz, Qunduz amaki multfilmni hamma ko'rgan bo'lsangiz kerak, ko'zingizga keltiring, Qunduz amaki ertak aytib bilmaydigan bo'lsa qanaqa bo'ladi? Qunduz amakining qissalari filmini namoyish etadi. Amakijon, amakijon, hayr, ertak aytib bering. Ikkita bo'lsa yana yaxshi. Qani u chiqqanlar nikoh to'yisi bor-u, o'shani aytmang, boshqasini ayting. Ertak aytib bering. İngillegen yoshlik chog'imda sen ochilding ko'ngil bog'imda. Ertak ayting, ertak.
Keçe giden hamon isimde. Ertek de yapınız biz, ertek, ertek. Her hak, kandaydı? Her saniye, her an isimde. Ertek ettin. Bulardın korunuşundan men aytayotgan narsam kızık mı dedim. Kiyin. Kiyin. Toy başlanıp ketadi, kiyin toy bulat bizde. Toy 3 gün bulat toy. Birinci kuda şakırt degen var. Kiyin kansımızı toyda, mer kiyin ayıp biraman. Haliga dinozavr boshliq bo'lsa qanaqa bo'ladi? Ha, dinozavr aka. Ish xalq berasmi? Qo'limdan kelmaydi, qo'lim kaltalik qilyapti ukam. Keyingi ko'rinishimiz molxonada, ya'ni qo'yxonada bo'lgan voqea. Ya ma'am bilan ya. Uyga mehmon kelyapti-da. Men qo'ylarni qaysi birini so'ysam ekan? Men o'ng tarafdagini so'ysam ekan? Ha, o'ng tarafdagini so'ysin. Ha, shuncha. Chap tarafdagini so'ysam. Bo'lmasa chap tarafdagini so'y-da bo'lmasa. Qaysi birini so'ysam ekan? Bo'lmasa ikkalasini ham so'yib tashlab menga desa ekan. E mayli, mehmon ham bir 10 tami, bir 5 tami shunaqa bir tovuqni so'yib tashlay qolay-a. Aka, men nanman tuxum qo'yapman-da, ularni so'yaver, nima qilasan? Demek bizde keyingi ko'rinish qaysi bir mahallada bo'lgan voqea? Yaqki. Ha. Zo'r yangilik bor. Qara. Kecha mashinada kelatsam, ikkita qiz yo'l chekidan to'xtatdi-da meni. Ketavergan. Qayerga ketavergan? Uyga ketyapti. To'xta dedi, mindirdim. Ketasang tanish ketyapman. Birisi yo'lga tushib qoldi. Ikkinchisini telefonni oldim. Hozirmi? Men kelaman dedingda. Bo'ldi, beraman. Assalomu alaykum. Qizlar bilan gaplashib bo'lmaysiz. Sog' yaxshimi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Tanishib oldinglarmi? Mahallamiz raisi. Aziz aka. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Albatta, buning barchasi hazil edi. Biz qibizni bugungi bayram bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. 30 yildan beri mana hammamiz qibizdan xabarimiz bor. Bugun biz bir narsani tushunib yetdik. Qibizi degani bu yigitlar, qonoqlar va zukkorlar degan ekan. Shuni endi tushunib yetdingmi shuni? Bizlarni aldab yurgan ekan-da. Biz chiqishimiz so'ngini bir ajoyib bo'lgan voqea bilan yakunlamoqchimiz. Bir kuni kunlarning birida Qoraqalpoqda ikkita do'st bo'ladi. Birisi Jayxun, birisi Turon degan. Ikkalasi yiliga bir 2 marta, 3 marta Toshkentga mehmonga boradigan bo'ladi. Kunlar o'tib, orasida ketlariga shogirdlari, ukalari erib boshlaydi. Agrolayf, Almaz, Vegas Show, Tatu, yanada ko'plagan jamoalar birga borib boshlaydi va bir firma bilan shartnoma tuzadi. U firma gullab yashnaydi, chet ellar bilan ishlashib boshlaydi. Biz sözümüzün axırını nima demoqchimiz? 30 yıldan beri ana şu firmaga sodiq kelayotgan jamoa bu Qoraqalpoq terma jamoasi. Qivizi bo'yicha terma jamoasiga guldiroz qarsagilar. Qolaversa, Qivizi ananasiga ko'ra yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, yana bir bora hurmatli hakamlar hay'ati a'zolariga yuzlanmoqchimiz. Bugun mana shu sahnada gavdalanayotgan barcha jamoalarga qo'yilgan ballar. Tashakkur. Azizlar, biz devam etamiz. Yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, qonoqlar va zukkolar ko'rik tanlovi bevosita yoshlar orasida ommalashgan bir ajoyib loyiha desak mubolag'a bo'lmaydi. 30 yoshni qarshi olmoqda. Ana shu yoshlarning sevimli yana bir ajoyib intellektual o'yini bor. U ham bo'lsa zakovat. Shunday ekan, efirda zakovat, qarshingizda esa Million jamoasi. Yeah.
Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, Zakovat intellektual o'yini xilosmandlari yoki iflosmandlarimidi? Bugun tomoshabinlarga qarshi bilimdorlarga Samarqand boshlovchiga Toshkent. Xullas tomoshabinlarga qarshi bitta g'irt bilimdon, uchiga chiqqan bilimdon yoki chilimdon Ma'ruf Nosirov jamoasi bahs olib boradi. Demak, jamoa a'zolarini Guldiroz Qarsagiylar bilan studiyaga taklif etamiz. E'tiboringizlar markazida birinchi bilimdonimiz. Hamma shu biznesi Quattiku Education o'quv markazi ingliz tili o'qituvchisi Shahlo Alijonova. Hayotdagi shiori Strangers in the Night. Up to the moment. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning. I'm glad to see you. İkinci bilimdonimizni studiyaga taklif qilamiz. San'atimizni serqirrasiga kalla qo'ygan ijodkor. Umrzoq ota to'yxonasini doimiy dejuri. Hattoki to'yxona menyusiga kiritilgan otarchi Sarvar Fayz. Hayotdagi shiori bo'lganda otarchilik yuramadi. Uchinchi bilimdonimiz Navoiy shahridan tashrif buyurgan yaqiti, ya'ni yakkalanib qolgan tadbirkor, noqonuniy tilla savdosi bilan shug'ullanayotgan Ma'ruf Nosirov. Hayotda erishgan eng katta yutug'ini gramini 450 mingdan sotibdi. To'rtinchi bilimdonimiz, marhamat. Chaqirilmagan joyga kirib kelgan Asalbek Amirbekov va Nig'mat O'tkirovlar. Hayotdagi shiori: o'zingni ehtiyot qil, bo'pti o'rtoq, gaplashamiz, charchama. Men bilan shiorni aytgan desam, perepiskasini tashaverdi. Va nihoyat, 6-chi bilimdonimiz. Kelishi noaniq bo'lgan ishtirokchi oxirgi daqiqagacha keladimi, kelmaydimi deb kutdik. Mo'minjon Ibrohimov. Hayotdagi shiori 7 o'lchab premyerni bitta joydan kes yoki sharoitingga qara. Yo'q, o'rta boshlovchi, o'ylab qarasam bu shior menga bo'lmas ekan. O'shaning uchun boshqa shior o'ylab topdim. Uchqundan chiqsa alanga yo devzirami, yo lazirmi, nu osh qilinishga qarab bog'la ekanda, o'shanga. Bo'ldi, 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 o'tiring. Mashtga o'tiraman, maylimi? Yo, yo, bu yoqqa o'tiraman. Yo, bu yoqqa ham. Men bu yoqqa o'tira qolaman. Ey, ana bo'shcho. Bo'sh joy go'd. Uzr, uzr, nitib o'tirib oldim. Yo, siz o'tirasizmi? Men sizlarga o'tgan mavsum haqida ma'lumot bermoqchiman. O'tgan yil xabaringizlar bor. Xushnud Xudoyberdiyev jamoasi chempionga aylandi va chiroyli. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shu yerda turib e'lon qilasizmi? Ha? Uzr aka. Xushnud Xudoyberdiyev jamoasi qachon bo'sh bo'ladi? Ko'rsatuv tugaganda bo'sh bo'ladi. Chidaymiz band. Demak, tinchgina birinchi raundga murojaat qilamiz. Birinchi raund. Tarixdan bilamizki, yer yuzidagi imoratlar, binolar va arxitektura majmualari pastdan tepaga qarab quriladi. Faqat bu inshootgina tepadan pastga qarab quriladi. Diqqat, savol, bu qanday inshoot? Vaqt ketdi. To'xta. Men bilaman. Yo, bilmaymanmi? 100% bilaman. Yo 95mi, yo 85mi bilaman-da. Короче, to'xta, bilmagan narsasiga aralashadi. Men bilaman. Bu hozirgi domlar 9-chi etajni sotgan. O'sha odamga qul berishyapti. 1-chi etajlar hali sotilmagan. Shunaqa sotilyapti hozir. Ya, boshqa variantingiz bormi? Boshqa.
Neç foyuz? 27 foyuzge düştü. 3 yılge bolup bolup tolisle ipotekini alıyla mene. Bunu ben de yaptım mı bu? Evet. Vakt tugadi hurmatli bilimdonlar, javobni kim beradi? Mo'minjon Ibrohimov. Ya, o'rta boshlovchi, javobni o'zim beraman. Ya, asl bersinmi? Men beraymi? Bilganlaring qillaringni. Mana men beraman. Xullas, javob javob. Nima, iyi, men har bir gapingga javob berganmanmi? Bo'ldi, menga ishonlaring, javob. Demak, to'g'ri javob javob. Qabul qilindi. Ana endi to'g'ri javob berishdinglar. Barcha imoratlar, inshootlar, binolar va arxitektura majmualari pastdan tepaga qarab quriladi. Fundament 1-chi, 2-chi, 3-chi qavat. Faqat bu inshoot tepadan pastga quriladi. Bu inshootni nomi quduq edi. Yutqizdinglar 0-1. Tomoshabinlar oldinda orqadagilar yo'lkirani uzatvoringlar. Men qaralaring, buni bilimdon deb olib kelsanlar, bularni blok quduqni ham parqaga bormayapti-yu. Men nima javob bersin dedim. Yo, demadimmi? Suv kimda bor? Suv, suv ich kim kelyapti? Ma'rufjon, siz o'rningizda bo'lganimda men suv ichishga shoshilmagan bo'lardim. Ah. Bo'shamadan hali. Ikkinchi raund, aytsa. Demak, ikkinchi savol Qashqadaryo viloyatidan kelgan. Ko'ryapsizlarmi, o'zi Qashqadaryoda odam tugab savol kelyapti mana. Ushbu savolni yo'llagan inson Qashqadaryo viloyati Qamash tumani Safsan qishlog'ida istiqomat qiluvchi Shahboz Narziyev bugun studiyamizga tashrif buyurganlar. Yeah. Marhamat, bilimdonlar safiga mehmonimizni taklif etamiz. Ha, keling. Ana endi diqqat bilan savolni eshiting. Ye, to'xtang-e! Qayerdan kelgan, nima o'zingiz aytyapsiz? Ism, familiyam, nima o'zingiz aytyapsiz? O'zingiz aytyapsiz. Nishoncha yo'ldan kelib, biroz gapirmay qaytib ketamanmi? Nechta avtobus almashtirib kelyapman. Nech pul ketganini bilasizmi? Nech pul ketganini bilasizlarmi? Hurmatli bilimdonlar, vaqt ketdi. Ha, bu savol ekan, savol. Yo'masa qani qilish kerak? 100 ming. Savol ekan. To'xtalaring, ey, men bilaman. Ana kuni Toshkentdan Qashqadaryoga bordim. Yo, Qashqadaryodan Toshkent keldimmi? Taksiga pul berdim. Yo, o'zim mashinamda ketdimmi? Agar o'zim mashinamda ketgan bo'lsam, nimaga o'zimga o'zim pul berdim? Uydan nechta chiqib ketdim? Dazmonni o'chirdim. Ey, dazmonni o'chirdimmi? Vaqt tugadi. Ya, hurmatli boshlovchi, ozgina vaqt qo'shib beringni. Vaqt qo'shib bera olmayman. Bizdan keyin Qodirxon serial turibdi. Ha. Ha. Ey, dazmonni o'chiringmi? Ha. Svet yo'q o'qigan ekan. Ha, svetni o'chirdingizmi? Esdan chiqdi. Javobni kim beradi? Javobni. Javobni kim beradi? Yo, sen ey. Ya, to'xt. Kutilmagan burilish. Nig'mat O'tkirov. Demak, savolni o'qib eshittiramiz. Shahbozjon, qaytaring. Nech pul ketganini bilasizlarmi? To'g'ri javob quduq. Quduq o'tib ketdi. Guringa qo'shilib o'tiring ozgina. Menga qara, ukam, sen bilimdonmisan yo? A? Yur, bitchan yuvib kelamiz, yur. Olib chiq buni, olib chiqib ketlaring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uzr. Ko'rib turganingizdek, har bitta ko'rsatuvda bo'lgani kabi boshlovchini joyi bu yerda ham hammaga kerak. Ha, bandmi? Band. Chida. Jamoa vakillari orasida Sarvar Fayzga ko'zim tushyapti. Sarvar Fayz, bilamiz, siz xonandasiz. Masalan, o'zim ham sizning ijodingizni mahallagacha kuzatib boraman. Sizdan bir jonli ijro eshitsak-a, muxlislar. Albatta, albatta. Menga o'xshagani qaytib tug'ilmaydi hech. Ilohim tug'ilmasin, ilohim. Bitta bo'lib qovering siz shunaqa. Men meros bitta bo'lib qolaman, yedinni bo'lib qolaman. Ko'rgan odam yedin bo'gin berdan deydi qara. Sarvarbek. Tez bo'tdan hozir yedinni bo'lib qolasiz.
Xo'sh, ana endi bekorga men Sarvar Fayzdan jonli ijro so'ramadim. Chunki 3-chi savol hayvonlar to'g'risida. Sandiq ichiga bitta hayvonni berkitganmiz. Zakovat sandig'ini olib chiqishingizni so'rayman. Marhamat. Bu hayvonni nomini nimaligini topishingiz kerak. Ye. Urdi. Boshqa sandiqni olib chiqinglar. Hurmatli bilimdonlar. Hozir, hozir. Bu sandiq ichida deputatlarning oliy maqsadi yashirilgan. Nima narsa bor ekan, ha? Unisini bilmadim, lekin sandiq narsani olib chiqqanmi yo narsa sandiqdan olib chiqdim ekan. Biror kun marojnigani borsak bo'lar ekan. Xo'z, men bilib beraman sandiqning ichida nima borligini. Singlim, qani? Bitta o'psam maylimi? Ben bildim. Hoş, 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 hoş. İçinde pul var ki. Anladın mı? Pul değil mi? Ya pul mas mıdır? Sırası karar verdim de. Tuğuktayın siz mi bunca cim oturup siz? Yapırın. Ben İngilizce uçtuğucusu bulsam, İngilizce savarı verir ama cevap verir. İngilizce uçtuğucusu mu siz? Ye? Ne ya? Bunca arraksız. İngilizce uçtuğucusu mu ne? Seyimiz bu muydu mu? Masada. Yüzünde sepkilisi var, saçı yok, masada. Aydın bir onu mu? Bindim, bindim. Şaşmay, uzun cevap vereyim ben şimdi. Merhamet. Hullas sandıkta içinde vada var. Deputatlar vada basku? He. Vada var şunun içinde. Demek sizin cevabınız vada yaşarılgen. He. Hoş, merhamet, kutunu açıp görüşüler mümkün. Kani, kani, ben şimdi bitti koruyla uzunuz. Kani. Kani? Yok. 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 Deputatlarının maksadı yok. Doğru cevap. Kutlu maşını koruyordum ben boya. Ben sizlere Allah'ı durgu verip etkendim. Lekin sizler bunu çünmediyle. Deputatlar maksadını hem, vadasını hem, pulunu hem kutuya tıkkan. Yani. Üçüncü cevabım ne doğru? Hesap 6-3 bilimdonlar foydasiga. 6. Qana qana qil. Ey, u xonaga qog'oz bilan kirish kerak edi, hal qilib chiqdim. Betta qog'oz hal qildi. Xuddi qivizga o'xshab, bu yerda ham kal hal qildi lekin. Shu gapingizga to'rtlik keldi. Xo'sh. Kevizini alışmasman başka cahonga. Uşu conga tekdi uzu bitti cahonga. Topa topa. Kıvızı da çıkıp keyin aylandı milyonga. Uzbekistan tengdir. Uzbekistan'ga. O'zini konsertidan boshqa joyda chiqish qilmaydigan, lekin vaqti kelganda qayerdan boshlaganini unutmaydigan jamoa. Hurmat bilan Million jamoasi. Million jamoasiga guldir osqarsagilar. Azizlar qo'noqlar va zukkolar, korrektalning 30 yillik yubileyi show dasturining bosh homiyasi Imzo kompaniyasi. Imzo uyingiz uchun to'g'ri tanlov. Homiyimiz Alfraganus universiteti, Alfraganus universiteti zamonaviy ta'lim va sharqona tarbiya uyg'unligi. Liboslar bo'yicha hamkorimiz Anvar Ziyo, Anvar Ziyo tashqi ko'rinishingizdagi ideallikni kafolatlaymiz. Hamkorimiz Artel kompaniyasi, Artel ishonchli va barakali. Media hamkorimiz Zor TV telekanali. Zor TV barchamiz sevamiz. Azizlar, biz davom etamiz va sahnaga ko'plab iste'dod egalaridan tashkil topgan yana bir ajoyib jamoani taklif qilamiz. Xavozayning
30 yıllık yubiley show dasturida Toshkent terma jamoasi. Assalomu alaykum azizlar, qarshingizda Toshkent terma jamoasi QVZ 30 yoshing muborak bo'lsin. QVZ 30 yoshga to'ldi. Bilasizlar, menda bitta yangilik bor. Men yaqinda taniqli blogerga uylanganman. Hello Toshkentga chiqqani u ko'p bloger degan emas. Aka, menda ham yangilik bor. Xo'sh, yaxshisi shu Gentra'ga pul to'ladim. Zo'rku, yomoni shu 2 yarim yildan beri chiqmayapti-da. 2 yarim yil? Uka, menga bir og'iz aytmaysan, bitta telefon bilan hal qilaman. Rosta. Joyida telefon qilaman, qarab tur. Alo, GM bu? GM ekan. Qizil. Nima qo'yib qo'ydingiz? Ular ham bilsin, nagli qo'yib qo'yish qanaqa bo'lishini. Bu yangilik yomoni menda bor. Kecha O'zbekiston futbol terma jamoasiga meni qabul qilishmadi, kichkinasan deb. İyi, kichkinasan deb, yaxshichi. Yaxshi bilmaydi, kichkina qanaqa tepishini. Ana qaralar mendan bitta yaxshi, rahmat. Qaralar mendan bitta yaxshi, bitta yomon xabar bor. Xo'sh, qanday? Yaxshi, mana mehmonxonalar bezaks bo'lib ketdi, to'g'rimi? O, zo'rku. Ha. Yomonichi? Yomoni kecha katta zaksda o't qo'yibman. Mende hem yaxshi xabar, mana kecha Qashqadaryoda 12 etajli dom qurdim. O, zo'r ku, yomonichi. Shuni biramallab Toshkentga olib kelish kerak endi. Hey, hey. Mana yaxshi xabarni zo'ri. O'tgan yildan boshlab, ya'ni shu mavsumdan boshlab chempion jamoalarni bir haftaga Dubayga sayohatga jo'natyapti ekan. O, mana. Yomoni esa yomonni o'zingiz. Yomonini men aytib beraman hozir. Mana qarab tur, ishtonim kiyib oling. Sizlarga 5 ta yaxshi va 1 ta yomon yangiligim bor. Avrot, ha, bular Dubaydan olib kelyapsanmi? Ha, Dubayga kimdirlar olib tashigan ekan, qaytarib olib kelyapman men. Hey, hey, Murod, nech pulga tushdi? 12 ming. Muncha arzon? Rasta bo'shga ochildi-ku. Ma, nima bu? Men tirnog'im bo'yningga osib yur, omad keltiradi. Hey, hazırlı koy. Murat, bu kızlar ne yapıp çıktın? Lekin Mark'ı, bir bu kızlar bile taşkileştirip koyken ben miyim? Nima, nima? Oyundan ki, vichirin ki kılamsın. Şuna bile. Maza kılamsın. Zor bulamam. Ben borumam. Nimege borumaysa, hake sizi hurma çıkıp taşkil kılıp kalmasın. Hake özür menem borumayım ben. Nimege borumaysalar ya, atmaya kıvaram. Ona kabul edeceğim bu semeyi. Bula borumas, menem borumayım ben. Ha, bu optik yaplaşalımız da. Ey, Marko Dubai mazey ekan bor. Aha. Yo'llari tekis. Yo'q. Ko'chalarda bitta ikkita yama bor faqat. Bitta ikkita? Bizda shunaqa yamalar bor, ichiga bitta ikkita ko'cha qurib olsa bo'ladi. Murod, Dubai ham xuddi shunday issiqmi? Vashi issiq lekin bor. Yo'q. Ha. Ey, kimdir issiq deyaptimi? Hoppa. Qalay shamol boryaptimi, normalmi? Hey! Hey, Humoyun! Ha? Saunadan kelyapsanmi? Yo'q, ko'chadan kelyapman. A, nima xalat kiyib olding? Voy, ko'chani o'zi sauna bo'yatibdi-yu. Voy, 4000 kishilik saunani endi ko'rishim lekin. Olim aka qani? Olim aka ustoz, keling, keling, men burchak tikib turing. Olim aka, nima qilasan? Voy, boshidan suv sepsa zo'r par bo'ladi. Boya GM dedinglar-ku? Ha. O'sha GM degiligi bitta narsa bor, gapiring yo ko'rsatib qo'yavering ularga. Ya. Gapir, gapirimdan ko'ra. Yo, gapirgan ta'sir qilmayapti yo ko'rsatingmi? Bo'ldi, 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 qo'y. Pizza tarqatish bir bahona edi.
misionerler orasından seni izledim umide. Çayonda zahri dümide. Ketemem. Dedesim. Ketmeyiz armiyaga. Armiyaga ketemem dedim, ketemem ben. Ketmeysiz. Hey, nima topolon opa, nima bo'lyapti? Voy, o'zi hayotimga kirib kelishlariga ancha kutgan edim. Endi armiyadan kelishlarini kutamanmi bu kishini? Menga qarang. O'zi armiya nima beradi sizga? Voy, armiya menga ertalab vohli turish o'rtadi. Ertalab turib zavtrak qilamiz. Ana kompotlardan ichamiz. Ey, doni shu kompotni ichma lekin. Ichganman, nimadir qo'shar ekan, keyin turolmaydigan bo'lib qolasan. Ketasizmi? Borli. Bor, ha. Ketasizmi? Ketaman. Aniq ketasiz. Aniq. Unda men ham ketaman. DJ. Mana shu videoni 3-chi turgan odamga jo'natib qo'yinglar. Bugundan boshlab men bevaman. Ye, hali shunaqami? Qo'shiqni qo'y, kuyi bo'lsin. Sola zomi kitiki tamakar. Ya. Yerdan ketsin. Mamti turgan 10 qiz ichidan bittasiga uylanib olaman men. Voy yigitdi guli. Qizlar bor, qizlarning naqshidir. Lekin ayrim ayollar bor, ana 10 qizdan yaxshidir. Tushundik. Malekon opani tanidim, tanidim. Voy rahmat. Xalatsiz tanimaydi deb o'ylaganmiz-a. Doni to'g'risam da nima yosh katta opa bilan chiqyapsan sahnaga? O'zingga mos yosh qizlar bilan chiqsang bo'lmaydimi? Unaqa yosh qizlar bilan chiqadiganlar bor. Kim? Ana, chaqir. Aytdilar g'amtib hayoting. Why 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 happy new year bayramlar muborak bo'lsin. Hozir qishmas, yoz aka, yoz. Voy, nimaga bo'lmasa qishda gaplashgan qo'r qizlarim hali ham men bilan yurtdi. Ey, aka, o'zingizdan qishda qolib ketibsiz-ku. Voy, nima deyapsan? Sen ham mana bu ikkitan orasiga turgin, yoz bo'lib yotibdi. 2002-larni sindirish bandasiga emas deb yurganlar. Kecha sindirib yubordimmi? Ey, aka. Aka, nimaga sizdan oldin har doim qizlaringiz birinchi kirib kelaveradi? Kecha nima dachada shunaqa demadilaring? Voy! Oho! Ha, qizlar yor-yorga o'chirdimi? Ya bolakayim de chiqchi? Bitta o'zingizga shuncha bog'chapa ko'plik qilmayaptimi? Abu orqangizda bog'chapaga zorlar bor. Ya bunday o'ylang-da bahkeda. Bitta savol qiynayapti-da meni. Mana bog'chada kasha qiladi-yu. Shuni to'shni mol ustiga qilyapsizlarmi? Siz bu sinda kulyapsizmi? Ha. Malikaxon ikkita stop keling. Uh, keladimi hozir? Sahat mesmayapsiz do'stcha? Yo'q. Ya qo'y. Shaxsiy kotib ham bor. Iltimos Malikaxon stakanni olib keling, sutni. Korobka, korobkada bo'lmaydi, stakan deganman siz. Hey, menga qarab olib. Ha? Hey, ha? Bu qizlarning nima bittasi ochuv, bittasi chochuv kiyim yuribdi. Voy. Voy. Hey, issiqni sezmayapsizlarmi? Anamal issiq dedim uni, anamal issiq. Anamal issiq. Nima, anamal? Hamma anamal. Men ham shu rosa qiziqdim nima ekan. Google'ga yozdim, anamal issiqli dedim. Bitta yozsam rostdan ham videolari chiqib keldi. Ey, uy ichida ham yechini yurtdi odamlar. Ey, anamalni ham har xillari chiqib ketibdi. Qanaqasi? Şey issiqi sovuqda. Hey, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Juda mana bu yerda hamma qizlar bo'lib chiqib bardak qilib tashadik. Bu tartibsizlikka qaraydigan kimdir bormi o'zi? Bor, bor. Qani kim bor? Bir qarab o'ting, bizga lejinam. Men qarayman-da sizga, boshqa kim ham qarardi?
İşanmaysız, aktrisalik maharatınız için klasnasız, vabşi zorsız. Kazarmaga kıramız çıkamız. Agar gapım notoru bese bütün vızvot gapımı tasdıklaş mümkün. Ming bor so'rapa hamma afigitlar bu yerda bo'lib yotgan ekan. Marhamat, marhamat, shu yerga chiqing, keling. Hurmatli xaloyiq 1160 ta farq toping. Ya, mana o qizlar kim? Kechirasiz, bu bizning aktrisalarimiz. Ha, lekin noto'g'ri joyda repetitsiya qilayotganlaring uchun hammasini kazarmaga olib ketishga majburman. Kerak bo'ladi menga bular. Aktrisami? Rol o'ynaydi. Menda zo'r aktrisa bor, bitta tanhoi tanho, niholda olmasdan sindirganlar bor. Qani? Ana. Qani? Ana. Ko'rmayapti-ku? Mana ular oldi ko'rinmayapti-dilar. Yo, men nima qilaman buni? Bilmadim, karta o'ynaysanmi bular? Roslan, tekslan. Oh, umrim bino bo'lib, buni qanga gorizontal tekslik ko'rmaganman. Ming bor sir hamma chapga qarab, kazarmaga qarab qadam bos. Davay, davay, o'zim, cho, davay. Ketdik. Orqasidan bunaqimi, ha? Qaqa olib ketyapsiz? Soat 10 dan o'tdimi? Nimaga? Qizlarni yig'ib ketyapsizlar. Shunday, shunday. Nima qilasiz hozir ularda olib borib? Atpechatka olaman. Voy, atpechatka necha soat olasini? 6 soat. Muncha? Bular juda ko'p posta burasmi? Demak, azizlar, qizlarimizni olib ketishgan ekan biz. Senlar ham yurda men bilan, davay. Ketdik! Yana bir bor assalomu alaykum azizlar. Biz o'z sahna ko'rinishlarimizni boshladik. Dastlabki sahna ko'rinishimiz bilamizki, avvallari ayollar hukmronlik qilgan davrlar matriarxat davri deyilgan. Ana shu davrda diskoteka bo'lsa qanday bo'ladi? Ko'ramiz. Qizlar balki shu kerakmasdir, ha? Kerak. Azizlar, tomosha qilamiz. Aka-ukalar bitta hokimiyatda ishlashsa qanaqa bo'ladi? Marhamat. Ha, kechiring deb, kechiring. Kechiring. Men kimman? Akamsiz. Men kimman? Akamsiz. Ey, menga qara. Boshqa xalq pulini yemayman deb ayt. Aqi bo'lding o'sha, boshqa xalq pulini yemayman deb ayt. Yemayman. Ha, mujik, tur. Tur o'rning. Yig'lama. Tur ko'laga chiqib kel. Bor. Murat Sheralovich, Murat Sheralovich, imzo. Ha, imzo qo'yish kerak, ruchka kerak emas? Yo'q. Hayzar ko'ramiz, qishloqdan shaharga o'qishga kelgan talabalar tasodifan Tashkent City'dagi Hiltonning liftiga qamalib qolishdi. Bilamiz, talabalar baribir bir yo'lini topishadi. Marhamat. Men yotdim mana shu yerga bo'lmasa. Ya, buni qaranglar, bizning qishloqdan ham katta. Xudo beraman desa, mana bunaqa lift ichida ham kvartira beraman. Tepada ham odamlar yashirgan. Jinnimasan o'zimiz ko'p. Ey, sharoit qaralaring, ey, telefon qilsa bo'lar ekan. Xil, ayamga qilaman qan. Ana qishloqiniga. Sharman. Bosyapsiz tentak. Ayang nomer 90lik bunday qiteradi, ha? Lekin mening orzuim amalga oshdi. Nima orzu? Endi mazza qilib og'zimni katta ochib uxlayman. Nimaga? Tarakan yo'qda. Lekin bitta narsaga ahamiyat berdilaringmi? Nimaga? Bitta sharoit yo'q ekan. Qanaqa? Hojatxona yo'q. Ne birinchi yetmasa bor? Nima seniki qissasa butun xona tushib chiqamizmi? Nima? Lift peregruz deyapti. Mana kukruz deyapti. Kukruz deyapti. Bitta odam chiqib ketish kerak. Nima meni aybim tuytir bo'lganimmi? Ha? Haydi yapsanlara. Bo'ldi, men ketdim. Oyligimga tegma. Oyligimga.
Azizlar tomosha qilamiz bizda barmoqlar bilan eksklyuziv show. Marhamat. Assalomu alaykum azizlar, barmoq showga xush kelibsiz. Dastlab barmoqlar bilan tanish bo'lsak, marhamat, o'zingizni tanishtiring. Men bosh barmoqman, meni zo'r klass deganda ishlatishadi. Bu ko'rsatkich barmoq, u joyini ko'rsatganda ishlatishadi. Bu esa joyingda turibdi. Uzr, uzr. Bu esa nikoh barmog'i, nikoh uzuk taqqanda ishlatishadi. Oxirgisi esa jimjiloq barmoq, maktab bolalari bir minutga chiqib kelay deganda ishlatishadi. Rahmat barmoqlar, aytinglar, sizlar qayerdansizlar? Toshkentli bolalar. Bizni tanimadi. Toshkentdanmisizlar? Toshkentni giddidanmiz aka. Mana barmoq xabaringlar bor, bizda rastomoshka ochildi bu yildan. Endi nima deb o'ylaysizlar? Bizda mashinalarda narxi tushadimi? GM mashinasining narxi tushadimi? Juda murakkab savol. Biz GM o'zidan so'radik. Ular aytishdi, savdo hajmi kamayib ketgan deyshti. Eksportni oshirishimiz kerak deyshti. Valyuta kursi ko'tarilib ketyapti deyshti. Keyin qolaversa soliqlar bor deyshti. Buni yana o'ylab ko'rish kerak deyshti. Siz bilan aytganda mana oshadi deyshtida. Rahmat, bilasizlar, bugungi kunda chorahalarda, yo'lda chetida turib, mashinalarni rasmga olib, shu orqali tirikchilik qiladiganlar ko'payib ketdi. Shularga nisbatan munosabatingizlar qanday? Endi ularga nima deymiz? Ularga gapimiz yo'q. Biz gapirmaymiz ularga, kerak emas. Gapirish kerak. Mana men gapiraman ularga. Svetoforlarning tagida turib, rasmga tushirib jo'natayotgan ayrim bolalar. Turinglar. Kelinglar. Valla maşinaka kılıp yürürlerin. Bana bugün Kıvızı'nın 30 yıllık yübileyi konserti. Barmağlar Kıvızı'ya, muhlislerge nispeten münasebetiler kandı. Şimdi bu Kıvızı'ya ve muhlislerge bizim münasebetimiz her doyum. Klas! Aziz dostlar, mana Quloqlar va zukkolar ko'rik tanlovining 30 yillik yubiley konserti o'z nihoyasiga yetib boryapti. Lekin biz sizlar bilan xayrlashmoqchi emasmiz. Balki kelgusi mavsum bellashuvlarida ko'rishguncha deb qolamiz. Azizlar, so'zimiz so'ngini esa yuragimizdagi doimiy gaplar bilan yakunlamoqchimiz. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo, xalqimiz omon, mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Aziz insonlar, doimo quvnab yashang, har on har damda yaxshilik qilib yashang, baxtli lahzalar bezasin hayotingiz, jannat ulkanda tinchlikdan yayrab yashang, mehrimiz baland, qalbimiz muxlisiga yana didorlashish. Sizning biznesingiz uchun Alfraganus universiteti zamonaviy ta'lim va sharqona tarbiya uyg'unligi.